Hanımca efirdamız. Chatga yozdim men, boshqa joyga o'tkazdik. Chunki bu joyda qanaqadir texnik nima bor. Bu e'lon qildi, daryodagilarga ham e'lon berish kerak bo'ladi endi. Bu yo'lni endi bu yoqqa chaqirib olishing kerak bo'ladi qandaydir yo'llar bilan. Assalomu alaykum. Ovozdan tekshirib olamiz. Agar ovozimiz eshitilayotgan bo'lsa, plus belgisini qo'ysanglar. Ozgina texnik nosozlik bo'ldi. Boshqa link orqali kiramiz. Men yangi linkni chatga qo'ydim. Ozgina texnik nosozlik bo'ldi, shuning uchun yangi linkka o'tkazib oldik. Uzr so'raymiz. Birinchi marta bu narsa bilan ishlashimiz, shuning uchun to'g'ri tushunasizlar degan umiddamiz. Ovoz yaxshi bo'lsa, boshlasak ham bo'ladi. Assalomu alaykum. Hammaga yana bir bor rahmat. Bizni bugungi birinchi webinarimizda qatnashish uchun kelganingiz uchun, umuman webinarimizga qatnashayotganingiz uchun. Bugungi mehmonimiz O'zbekistonda juda ham ko'p dasturchilarni ustozlaridan biri bo'lgan Qudrat Abdurahimov ustozimiz bo'ladilar. Hozir ularga so'z navbatini beramiz. O'zlarini tanishtiradilar. Yana bir bor, agar ularni tanimaydigan odamlar bo'lsa, undan keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Qudrat aka, marhamat. Assalomu alaykum. Eshitilyaptimi nima? Islom? Mani ovozim chiqyaptimi, Islom? Ovozingiz kelyapti, Qudrat aka. Gapirsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Avvalambor hammani kirib kelayotgan Ramazon bilan tabriklayman. Hozir qisman bo'lgan nosozlik uchun mana hozir Istonbek uzr so'radi. Buni shoshirtirishga sabablardan bittasi men o'zim bo'ldim, chunki mandan taklif qilganida biror kunni Ramazon vaqtida hech kimni bezovta qilgim kelmadi, chunki har kim Ramazonga o'zini yilda bir marta bo'ladigan Ramazonga o'zini tadbiri bilan kirib boradi. Xo'p, bugungi mavzumiz asosan dasturchi bo'lish xohlaysizmi mavzusida. Bunda Islombek bilan gaplashganimizdan keyin Sardor Dushamov ham meni taklif qilgandi texnogapga. Men charchab qolishlik inobatga olgan holatda keyingi safar ishtirok etishim mumkinligini aytdim. U yerda ham ko'rgan bo'lsalaring, texnogapda ham bugungi hozir sizlar bilan gaplashmoqchi bo'lganlarimizga o'xshash gaplar bo'ldi. Mutaxassislar juda ham chiroyli suhbat bo'ldi. Sardor Dushamov kanaliga kirsalaringiz ham shu yerda bor. Albatta uni ham kirib ko'rishlaringizni tavsiya qilamiz. Shuning uchun iloji boricha u yerdagi hamma narsani takror bo'lmasligi uchun bir qisqacha aytilmaganlarni aytib o'tishlikka harakat qilamiz. Men o'zimni tanishtirsam, Qudrat Abdurahimov dasturlashni 97-yilda o'rganishlikni boshlaganman.
umuman olganda oxirgi bir 5 yil ichida ta'limdan chiqib ketdim. Shuning uchun ba'zi holatlarda nima deydi? Gapirish, ta'lim yoki biror bir lektsiya qilishlikdan ancha chiqib qolganman. Oxirgi bir 4-5 yil ichida faqat dasturlash bilan shug'ullandim. Undan oldin haqiqatda video kurslar qildik, boshqa qildik. Lekin hayotiy tajriba davomida dasturlash bilan ovoz eho bilan chiqyapti deyishyapti. Nima sababdan ekan menda? YouTube kanalini o'chirib qo'yaman. Endi ovoz qanaqa eshitilyapti? Islom bu yerda chatda yozib qo'ysanglar. Men YouTube'ga qaramayapman. To'g'ridan to'g'ri faqat hech qanday eho ovoz xalaqit bermaslik uchun faqat Islombek bilan ko'rishib turadigan qilib qo'ydim. Islom ovoz normaldimi hozir? Yo, sen ovozingni o'chirib qo'yganman, menga chatda yozasan. Xo'p, gapning qisqasi hayotiy tajriba davomida ko'p odamlar bilan shug'ullandim. Ko'p odam savol berdi, dasturchi bo'lish uchun nimalarni bilishim kerak? Men dasturchi bo'la olamanmi? Va hokazo juda ham ko'p savollar, har xil holatlar bo'ldi. Men o'zi dasturlashni, men bitta qisqacha agar ruxsat bersalar, men bu sohaga kirib kelishim va qisqacha biz student bo'lgan paytimizdagi holatdan bir qisqacha tarixni aytaylik. Hozir kun bilan solishtiradigan bo'lsak, biz 99-yil Politexnika universiteti o'qishga kirganmiz. Biz studentlik paytimizda, qaranglar, biz studentlik paytimizda dasturchini, programmistni trigini ko'rgan emasmiz. Bu nima degani? Mana hozir sizlar qiziqib, haqiqatda programmist bo'lib ishlayotgan, boshqa qilayotgan, faqat O'zbekiston, nafaqat O'zbekistonda, balki xorij tajribasiga ega bo'lgan programmistlar bilan suhbatlashib, ulardan tajribasini so'rashlik imkoniyatiga egasizlar. Hozirgi yoshlarimiz ko'pchilik. Lekin biz o'qigan paytimizda programmistni trigini ko'rgan emasmiz. Chunki biz programmist bo'lamiz, o'qishga kirdik deganimizda, biz bitta sinfdan 3ta bola o'qishga kirganmiz, injener programmist bo'lishlik uchun ASU fakultetiga, keyin telematika bo'lgan, shunda bizni yoshi kattalar ustimizdan kulishgan. Nima qilasam desa, programmist bo'lamiz, kompyuterda ishlayman desak, axir bu xotin kishining ishi-ku, mashinkada yozadi barmoqlari bilan. Kap-katta o'g'il bolalar barmoq uchida ishlar ekan, barmoq uchida deb ustimizdan kulishgan haqiqatda 99-yilda. Toki biz o'qishni tugatgunimizcha ham programmistni trigini ko'rib suhbatlashmaganmiz. Biz faqat kitoblarda o'qirdik. Programmist mana shunaqa ish qiladi. Ya'ni biz realni programmist odam programmatur jarayonida nima ish qilishligini faqat kitobda o'qiymiz, realni suhbatlashgan bir boshqacha bo'ladi. Lekin mana hozir shukrlarga yetib kelindi, programmistlar juda ham ko'p, juda ham ko'p. Shunaqa oraliqlar bo'ldiki, mana 2005-2007-yillar davomida men o'quv markazlari dasturlashlarni o'qitgan vaqtlarimiz bo'ldi. O'sha payti men bir diqqat bilan aytishim kerak bo'lgan bir joyi, ko'pgina shogirdlarimiz chala o'zlashtirgan bo'lsa ham, hozirgi kunda ko'pisi senior darajaga chiqishgan. Xo'p, endi bugungi mavzumiz asosan dasturchi bo'lish xohlaysizmi degan mavzuda men bittagina qoidani aytaman, shu bilan o'tib ketamiz. Bittagina qoidani aytaman. Ko'p odamda paydo bo'ladi, qaysi dasturlash tilini o'rganishim kerak. Buni deyarli har kun odam so'raydi. Bunga aslida umumiy javob berib bo'lmaydi. Bu nima degani? Men aptekaga boradigan bo'lsak, universal dori yo'q. Kimdir kasal bo'lib qoldi yoki kimdir immunitetini kuchaytirishlik uchun bitta universal dori yo'q deb o'shani bersa, o'shani ichsa-ya, ichganidan keyin umuman sog'lom bo'lib qolsa. Bunaqa narsa yo'q. Har kimga individualni nima yoziladi? Doktorning oldiga borsa, oldin qon analizi oladi, boshqa narsalarni olib chiqadi, shunga mos har kimga xos ravishda davolanish retsepti yoziladi. O'zi aslida maslahat so'raganda ham aslida shunaqa bo'ladi. Har bir odamni holatidan kelib chiqib, individual ravishda unga maslahat beriladi. Lekin bu narsaning imkoniyati yo'q. Nafaqat men, hech kim hammaga birma-bir qila olmaydi. Imkon bo'lganda yuzma-yuz ko'rishib qolganda, u ham tez bo'lmaydigan jarayon, buni ham sabablarini keyingi qadamda aytaman. Men hozir aytmoqchi bo'lganim, lekin biz nimaga ajratishimiz mumkin? Ma'lum bir guruhlarga, yosh oralig'iga ajratishimiz mumkin. Yosh oralig'i, misol uchun maktabda o'qiydigan
odamlar uchun qanaqa retsept taklif qilinishi mumkin? 18 yoshdan 20, 25 yoshgacha va 30 yoshdan keyingilarga nima retsept taklif qilinishi mumkinligi. Xo'p, birinchi o'rinda yoshlarimizga aytaylik. Yoshlarimizga aytadigan bo'lsak, dasturchi bo'lishlik uchun birinchi o'rinda haqiqatda matematika kerak bo'ladi, logika kerak bo'ladi. Logika bilmasdan turib dasturchi bo'lishlikni men tasavvur qila olmayman, chunki men hayotim davomida juda ham ko'p odam kelgan, meni oldimga kelib savol berganda, men dasturchi bo'lmoqchiman deganda savol berganman. 25 ni 25% necha deb so'raganman. Menga nima deydi bittasi? Sen menga deydi, matematikadan savol bermasan deydi. Sen menga dasturlashni o'rgatgan deydi. Endi bunaqa holatda bo'ladigan bo'lsa, dasturlashni o'rgatishlik deyad imkoniyati bo'lmaydi. Sababi o'zidan oldingi bilimlarga bog'liq bo'ladi. Sababi bunga bir aniq bir misol keltiring. Aytaylik siz dasturchisiz, programma tuzdingiz, sizdan talab qilinadigan narsa mana bitta korxona $100,000 daromad qildi. $100,000 daromad qildi. Va siz programma sifatida sizga vazifa yuklatildiki, mana shu daromadimizni dedi 10 ming, misol uchun 100 ming oson bo'lishi uchun aytaman. O'sha $100,000 10% ni mana hozirgi kunda karantin bo'lyapti, qiynalib qolgan aholi bor, shularga ehson qilamiz, uni alohida chiqaradigan logika yozdi. 90 ming daromad qoldi. 90 ming daromad. Bu yerda ikkita sherik bilan ishlardi. Bittasiga 60%, yana bittasiga 40%. O'sha 90 mingni 60% birinchi investorga, ikkinchi 40% ikkinchi investorga bo'lishlik kerak. Buni hisoblashingiz kerak. Undan keyin u investorlar aytib qo'yibdiki, menga qolgan daromaddan Ramazon yetib keldiki, mana zakotini chiqara beradigan ham qilib qo'yaver. Uni kerakli bo'lgan mana xayr ehson qilishimiz kerak xalqimizga deb. Bu oddiy arifmetika. Oddiy matematika. Buni hamma odam bilish kerak. Agar shu narsani bilmasa, u programmist bo'laman deb harakat qilishlikdan qanaqa ma'no bor? Men to'g'risi tushunib yetmayman. Xo'p, umuman olganda hozir bu yerda qisqacharoq gaplashishligimiz qiyin. Dasturlash tillariga qaytib qo'ya qolaylik. Dasturlash tillari. Qaysi birisini o'rganish kerak degan savolga. Men umumiy holda javob berganman. Bu bergan javobim maqolada ham yozganman, hamma uchun qoida bo'lib qolishligi uchun. Bu qoida shundayki, siz yashab turgan muhitda qaysi dasturlash tilini professional darajada o'rganishlik imkoniyati bo'lsa, o'sha dasturlash tilini o'rganing. Tushunarli-a? Hozirgi, oxirgi zamonaviy dasturlash tillaridan. Chunki kimdir internetda ishlash imkoniyati bor, kimdadir yo'q. Kimdir bitta dasturlash tilidan professional odamdan yon imkoniyati bo'lib borib maslahat so'rashi mumkin, kimdir so'ray olmaydi. Kimdir tadkursga borishi mumkin, kimdir esa bora olmaydi. Bu degan o'rganmay qolsin degani emas. Kimda nimani o'rganishlik imkoniyati bo'lsa, yaxshilab o'shani o'rgansin, zarur bo'lganida birinchisidan ikkinchisiga o'tishligi mumkin bo'ladi. Qolgan holatlarda, keyingi holatlarda nima deydi? Xos holatlarda har kimni individual holatini o'rganib chiqib, maslahat berishlik mumkin bo'ladi. Endi umumiy holatda ba'zi birovlar aytadi, "Men ko'pchilik o'ziga ishonmasdan turib dasturlashlikni boshlamoqchi bo'lishligi mumkin." O'ziga ishonmasdan turib dasturlashni boshlashdik. Genri Ford nimi? Qaysidir bir mashhur odam bir gapi bor ekan. Siz biror bir ishni qila olasizmi? Qila olaman deb ishonasizmi yo qila olmayman deb ishonasizmi? Siz har ikkala holatda ham haqsiz degan. Biror bir ish boshlashdan oldin birinchi o'rinda siz o'zingizga ishonishingiz kerak. Hech qanaqangi o'quv markaziga emas, hech qanaqangi oliy ta'lim dargohiga emas, birinchi o'rinda ishon o'zingizga bo'lishi kerak. U qolganlar ikkinchi darajali. O'quv markaz bo'lsin, ustoz bo'lsin, boshqasi bo'lsin. Xo'p, endi asosan savollarga o'taylik. Qolganlari menimcha savol javob jarayonida ochilsa kerak. Savollarga o'tamiz. Bo'lmasa men hamma berilgan savollarni yozib qoldim. Demak, savollarga javob berganlaringizni harakat qilaman o'qimaslikka, chunki qaysidir savollarga o'zingiz javob berib o'tib ketdingiz. Bir chekadan boshlaydigan bo'lsak, eng qiziq savollardan bittasi. Bu yerda aytishyaptiki, boshidan boshlayman. Allayorbek Masharipov, Python dasturlash tilini o'rganishni endigina boshladim. Men ushbu dasturlash tilini tez va oson o'rganishim uchun nimalar qilishim kerak?
Juda yaxshi savol. Endi bu oda holatda manada chiroyli savol. Ismlari kim edi? Olla Yorbek. Olla Yorbek. Mana men shu holatda men hozir u kishiga javob berganda aslida men maslahat beradigan bo'lsam, Olla Yorbekni yaxshilab tanishim kerak edi. Eng to'g'ri maslahat berishlik uchun hozir buning imkoniyati yo'q. Men bitta odam misolda ko'raman. Men u kishini yoshini bilishim kerak, qiziqishini bilishim kerak, nima uchun dasturlash tilini o'rganayotganligini bilishim kerak. Maqsadlari qanaqa, qancha muddatda nima ish qilmoqchi, shunga qarab turib maslahat bersam, yana ham aniqroq bo'ladi. Hozir buni imkoniyati yo'q bo'lganligi uchun umumiy holatda aytishimiz mumkin bo'ladi. Haqiqatda Python dasturlash tili bu kelajak. Aslida butun dunyoda eng ko'p talab qilinib turgani Python. To'g'ri, O'zbekistonda men statistikani o'rganib qarab chiqqanda eng ko'p hozirgi kunda ish o'rni Java backend dasturchilariga, PHP dasturchilariga, JavaScript frontendchilarga, ki Android va hokazo u Python dasturchilar ulardan keyin turibdi bugungi kunda. Lekin bizga doim kechga qolib keladi. Nisbatan jahon trendi sal kechikib keladi. Bu degani hozir Pythonni bugun o'rganishlikni boshlasa, yaqin kelajakda talab ularga oshishi ehtimoli bor O'zbekistonning o'zida ham. Lekin mana hozir Rossiyada ham, Amerikada ham Pythonga talablar ko'p. Savolning ikkinchi qismida qanday qilib tez o'rgansam deganmida, savolning ikkinchi qismi qanaqa edi? Xuddi shunaqa, qanday qilib tez o'rgansam bo'ladi? Tez va oson o'rganish uchun nimalar qilishim kerak? Yaxshi savol. Lekin men shuni tez va oson o'rganish yo'lini to'g'risini aytsam bilmayman. Meni hayotiy tajribamda men o'zi algoritmni biz 2 yil litseyda o'rganganmizda. Algoritmni 2 yil litseyda o'rgan, universitetga kelguncha ko'p narsani bilgan holatda kelganmiz. Endi tez va oson. Tez o'rganishlik uchun haqiqatda bitta ustozga ehtiyoj bo'ladi. Lekin bu oson bo'ladi degani nima? Bir narsani bilib qo'yinglar, dasturchi bo'lish degani bu oson, hamma dasturchilar kayf qilib yuradi degani emas. Men hozir kelinglar, men shu yerda emas, qisqacha bir lirik chekinish qilib olinglar. O'zi dasturlashda men odatda dars o'tganda ham kuldirib, hazilda bilan o'taman. Sababi aslida dasturlash jarayonini o'rganishlik qiyin. Faqat bolda qiynalib qolmaslik uchun sal hazillashib turardim. Men qiyosiy qilaman. Mani akam Azamat Abdurahimov armiyada desantda bo'lganda, u menga kelgandan keyin akam bo'lgani uchun desant bo'laman deb u yerda bo'lgan bor haqiqatlarni gapirib berardi. Misol uchun biz dedi desantda bo'lganmiz, parashutda sakraganmiz deydi-da. Keyin akam aytadi, parashutda sakraganmiz deb o'tirgan paytda boshqa yigitlarning orasida qanaqa bo'lganligini maqtanib aytib berib o'tirsa, shu o'sha davrada yana bitta desant bo'lsa, men ham desantda bo'lganman desa, bir-biriga shundoq qaraydi, ko'z ko'zga tushgan paytda to'liq tushunadi bir-birini-da. Deydi, dalish ketaveradi. O'shanda akam aytadi, desantda parashutda sakraydi, o'shanda akam aytadi, parashutdan hech kim nima, haqiqiy desant bilan desant masini qanaqa farqlash mumkinligini o'rgatganda, agar parashutdan sakraganingiz qanaqa bo'lgan, o'zingiz sakraganmisiz degan savol bersang, sirasi bilinib qoladi, haqiqiy desantda bo'lgan odam bilan bo'lmaganda. Ha desa, shu parashutdan sakrayotgan payti hech bir desant birinchi marta o'z xohishi bilan sakramaskanda, uni shu yerda turgan dembollar boyavoylar tepib otib yuborisharkanda, u pastga o'lib qolaman, pastga tushgandan keyin chiqib, men desantda bo'lganman deyishadida, menga akam aytib beradi. Bu lekin u faqat desantlar bilan aytmaydi, programmistlar ham shunaqa holati bor, man programmistman, uman buman deydi. Buni holatini programmistni o'zi biladi. To programmist bo'lmaguncha siz his qilmaysiz buni. Bir narsani bilib qo'ying, toki siz programmist bo'lasiz, uni hayotini yashaysiz, o'shanda bilasiz. Jaloliddin Rumiydan ham so'rashgan, ishq nadir desa, man bo'lda bil degan ekan. Chunki programmist bo'lish jarayonida o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Yana bir narsa aytib qo'yay, programmist bo'lishlik uchun bitta ключевой joy. Haqiqatda programmist bo'lishlik siz uchunmi, yo'qmi, o'sha narsani aniqlashlik uchun quyidagicha holatlar bor. Sizga hech kim bir so'm pul bermasa ham programma tuza olasizmi? O'sha savolga javob bering. O'sha programmani bir oy tuzarsiz, 6 oy tuzarsiz, bir so'm pul bermaydi hech kim. Mana Facebook. Ha? Zuckerberg bitta MP3 o'qiydigan programma tuzgan student paytida. Baqasi $10,000 sotib olaman degan, yo'q degan, sotmagan, tekinga chiqarib yuborgan. Chunki programma tuzib,
o'shandan kimdir foydalansa, o'shandan lazzat olishlikni ham bilish kerak. Ya'ni bu narsani tushuntirish qiyin. Agar o'shanaqa narsa bo'lsa, faqat pul uchun bo'lmaydi. Bir narsani bilib qo'ying, men tajribamda bo'lgan. Shunaqa bolalar bo'lgan, tatuda o'qitganman, tagida mashinasi bor, biznesi ham bor. Avtomobilni ochib qo'yibdi, yana boshqalari bor. Keladi, programma tuzib o'tirganda boya qiyin joyga kelgan payt o'tirib o'ylaydi. Men kerakmi? Shu zan hayot go'zal, men nima kerak bor menga deydi-da. Haqiqatda. Men bu narsaning haqiqatini keyin tushunib yetdim. Bu yerda faqat programmistni o'qitishlik emas. Kimlardir programmist bo'lib biladi, kimdir programmist bo'lib bilmaydi. Men o'shalarga hayron qolaman. Ba'zi bolalar keladi menga. Kallasi shunaqangi zo'r aytaman, men shu bola programmist bo'lsa zo'r programmist bo'ladi deyman. Afsus, u programmist bo'lmaydi. Bo'lmay boshqa sohaga ketgan. Ba'zi birlar keladi, qarab turamanda, ey, shu bola qochib ketadi, yo, bundan programmist chiqmaydi deyman. Lekin ko'raman, bir 5 yildan keyin qarasam, katta programmist, hammaga aql o'rgatib yuribdi. Hayron qolaman, o'zim ham ko'p hayron qolganman. Lekin nima demoqchiman? Ko'p narsaga bog'liq bu haqiqatda programmist bo'lishlik. Haqiqatda programmist. Keyin endi kim agar baribir bir narsa bor. Kim men programmist bo'la olamanmi, yo'qmi deganni haqiqatda siz 1 oy, 2 oy, 5 oy programmist bo'lish uchun harakat qilmaguningizcha xulosa qilib bo'lmaydi. Bu narsani o'zingiz bilib olishingiz kerak bo'ladi. Fizik darajada his qilishingiz kerak bo'ladi. Men hozir shu yerda sizlarga fizik darajada degan so'zni ham ma'nosini tushuntirib o'tishlikka harakat qilaman. Fizik darajada degan, mana hozir bilamiz, programmist bo'lish oson emas dedik. Hamma programmist aytadi, oson emas deb. Bu faqat gapda bu. Buni fizik darajada his qilish kerak. Fizik darajada his qilish deganda men o'zim shunaqa o'xshatib chiqaman. Mana Tysonni biladi. Boks bo'yicha jahon chempioni. Uncha-muncha sini bir urib nokaut qilgan. Buni hamma biladi. Agar Tyson rostmanasiga bir udar ursa yomon og'riydi. Buni hamma biladi. Lekin o'sha udarni yeb ko'rgan odam buni fizik darajada his qiladi-da, qanaqa og'rishligini. Buni boshqa odam bilmaydi. Tushunarli, mana shu fizik darajada his qilish deyapti. Siz programmist bo'lmoqchimisiz? Buni fizik darajada his qilishingiz kerak. Ya'ni o'tirib o'rganishingiz kerak, o'quv kursiga borishingiz kerak, kitob o'qishingiz kerak, video o'rganishingiz kerak. Nima qilsangiz qilishingiz fizik darajada his qilasiz, bilasiz. Haqiqatda siz programmist bo'lasizmi, yo'qmi? Men hayotiy tajribada shunaqa bo'lgan, men dasturchi bo'laman deb kelgan bolalar aksariyati faqat bitta dars kelgan. Bitta dars. Bitta darsda men kamolatga yetdi bo'ladiman-da, o'zi keladi. Bitta darsni o'zida tushunib yetadi, bu yo'l unga emas ekan. Kimdir bir hafta, kimdadir bir oy mana shu narsa davom etishi mumkin. Lekin unga hech kim aytishi kerak emas, o'zi tushunib yetishi kerak. O'zi tushunib yetishi kerak. Bu yo'l menga yoki menga emas. Aksariyat holatlarda shunaqa bo'ladi, haqiqatda qiyinligidan qiynalib tashab ketmoqchi bo'lganlar ham bo'ladi. Men o'sha payt to'xtataman, to'xta. Bu yerda o'zi hammada qiyinchilik bo'ladi. Mani o'zimda ham qiyinchilik bo'lgan. Men o'zim ham programmani tark etib ketganman. Qaysidir yillik esimda yo'q. Men chunki Xorazmga ketdim. Xorazmda programmist umuman kerak emas. Sotib olgan programmaga doir kitoblarim hammasini kimlarga tarqatib yuborganman. Keyin nimadir sabablar bilan yana qaytganman. Gap qisqasi shunaqa, fizik darajada his qilsangiz, keyin aniq bo'ladi. Keyingi savol. Yaxshi boshlab oldik. Zo'r ketyapti. Hozir bitta savol berishibdi. Men endi algoritmlarga 2 yil o'rganganman deganingizga shu savolni hozir berib ketaman. Nima uchun algoritm o'rganishimiz kerak deb bir kishi savol bergan. Bu birinchi savol, keyin xuddi shuni ikkinchi davomi qilib beraman. Ikkinchi boshqa odam bergan, endi hozir ismlarini Islom Yo'ldoshov ikkinchi savolni berganlar. Algoritm o'rganish uchun qaysi saytlarni maslahat berasiz deganlar. Birinchi savol shunda, nima uchun algoritm o'rganishimiz kerak? İkinci savol, o'rganishimiz uchun, algoritm o'rganishimiz uchun qaysi saytlarni maslahat berasiz degan. Xo'p, men ikkinchi savol bo'yicha algoritm o'rganish uchun saytlarni internetda qarab ko'rasizlar. Oxirgi paytda men ta'limda to'g'risi ko'p izlanishlar olib bormadim. Oxirgi paytda juda ham ko'p resurslar bo'lib ketgan, internetda qarab ko'rasizlar. Nima uchun algoritm o'rganishimiz kerak degan savolga javob qaranglar. Kimni algoritmi qanchalik kuchli bo'lsa, u shunchalik kuchli programmist bo'la oladi. Mana sizlarga oddiygina bitta misol. Mana Google Google'ni olib qidiramiz, ha? Ixtiyoriy narsani qidirsak, million ma'lumotlarni orasidan sekundlarda topa beradi. Sekundda. Buni tagida katta algoritm yotibdi. Buni tagida katta algoritm yotibdi. Mana shu misol menimcha kifoya qiladi. Bu holatda, bu savolga. Yana boshqa misol olib keling, mayli, xo'p, mana hozir karantin.
Ha, karantinde oturmuz. Bu yük taşı masalası deyildi. Ben ağzı kuryerle yürüp de, okat taşıydı, su taşıydı, yüzge opke birerdi. Bir günde 10 adam zakaz verdi. Bittesi Yunus Abad'da, 10. kvartal, bittesi 11. kvartal, bittesi ise başka joyda, mesela için Çorsu'da başka joyda. O şimdi, eğer programma şunu, ketme-ketliğini nima deydi, optimal çizip vermese, tentekke oşa barıp gelip yürü uğradı. Benzin pulu vaktinden yutkızadı. İng optimal variantni algoritm aytib beradi. U odam emas, o'z bilmaydi. U programma avtomat aytishi kerak. Masalan, My Taxi dami, Express 24 dami, oldin mana bu 11-chi kvartalga borsa, keyin 10 ga borsa, mana shu narsani algoritm qilib beradi. Bu ichiga kirsa juda ham murakkab jarayon. Yuk tashish masalasi. Bu logistika deyiladi, bu dunyo miqyosida ham eng katta pul keltiradigan. Oldingi karvonda gap qisqasi. Oldingi karvonlarni hozirgi kunda logistika deb yuritiladi. Barcha biznesda katta pul olib keladigan bizneslarda birisi. Keyingi savol beraveraymi? Transport nazariyasi degan nima bo'lardi bizda? Fan bo'lardi adashmasam. Xuddi shundagi narsa bu. Ya'ni algoritm. Yana bitta narsa boyagi Google bo'yicha o'sha undan oldingi savolga qo'shimcha Google ham birinchi marta prezentatsiya qilishganida shunaqa savol berishgan ekan. Xo'p, buni qanaqa qilib bundan foyda olamiz? Buni siz o'sha ikkita bolaga aytgan qanaqa qilib bundan foyda olmoqchisan, qanaqa ko'riladi buni finansiy tomoni desa, buni o'ylab ko'rmaganmiz dedi degan savol javob beradi. Ya'ni boyaga sizga qo'shimcha qilaman, o'zim o'qiganim, ya'ni o'sha bepulga programma qila oladimi o'zi dasturchi? Shunaqa javob bergan. Undan keyingisi Xolmirza Qilichev savol berganlar, dasturchi o'zi yangi tizim, masalan, Androidga o'xshagan tizimni tizim ishlab chiqishiga qancha vaqt ketadi? Bunga qanday to'siqlar bor? Smartfonga o'rnatishda deb savol beribdilar. To'g'risini aytsam, bu savolga javob berishlikda men ojizman, chunki bu sistemli programmalar deyiladi, men bu sohada yiroqman. Har kim o'zini bilim seviyesi bo'ladi, lekin bu yerda maqsad nima shuni bilmadim. Lekin buni xohlasa chuqurroq operatsion sistemalarni yaratilishini o'rganib chiqish kerak. Bu haqiqatda alohida fan sifatida o'qitiladi, lekin to'g'risini aytsam, O'zbekistonda bu narsani o'qita oladigan mutaxassis borligiga men tanimayman, bo'lsa ham men tanimayman. Keyingi savolni beravering, bu yerda men ojizman bu savolga javob berishdan. Tushunarli. Keyingi savol Polat Sirojov savol berganlar. Assalomu alaykum. Pulli xizmatlarga aholini qanday o'rgatish kerak? Ko'pchilik boshlovchi dasturchilar dasturlash muhitlari yoki boshqa pulli dasturlarni tekinini yoki crack versiyasini qilishadi. Shuning uchun aholini qanday qilib pulli xizmatlarga o'rgatish mumkin? Deb savol beribdilar. Menimcha savol o'sha pulli dasturlardan foydalanishni nazarda tutganlar. Facebook'da ham bergandi bitta odam, o'sha bola bo'lishlik ehtimoli bor. Juda ham chiroyli savol berilgan edi. Xo'p, bu yerda bir masala bor. Hozir o'rganuvchi uchun har qanday pullik programmalarni, programma dasturlashni o'rgatuvchi programmalar education deydi. Bu ta'lim uchun tekin qilib qo'ygan. Ta'lim uchun tekin qilgan. Masalan, IntelliJ deb bo'ladimi, boshqa ta'lim uchun nima uchun tekin qilgan? Ertaga mana shunga o'rganib qolsa realni ish joyiga borganda o'sha narsani foydalanishligi uchun. Shuning uchun kim agar foydalanadigan bo'lsa, odatda men o'zim ishlaydigan ishxonamizda gap qilsa O'zbekiston sharoitida savdolash kerak. Endi programmista bo'lsa, mana Sardor Dushamov tanisizlar, ancha mashhur, mana texnomand ham nima qilib, u ham savdolashib boshqa qilib yoki skidka bo'lgan paytda sotib olgan. Men ham o'zi savdo korxonasi import eksport bilan shug'ullanadigan korxonada ishlayman. IntelliJ'ni $50 savdolashib olganman. Shu yerda o'zi vet bo'lim bor, chet el bilan muloqotda bo'ladigan, ularga aytdim, sen savdogarsan. Davay, men bunga yozda savdolashib ber. Biz O'zbekistonda yashaymiz. Bizning sharoitimiz u qimmatga sotib olishlikka nima qilmaydi. Kreki bor, mana krek turibdi, o'rnatib beradi 100 yilga. Bitta shogirdim bor, 100 yilga o'rnatib beraman senga IntelliJ'ni deydi. Aytdim, kerak emas. Bersang $50 olmoqchiman, menga haqiqatda kerak deb xat yozdik. Ular aytdi, haqiqatda O'zbekistonda shuna krek ko'p foydalaniladi deb menga ruxsat berishdi. Mendan keyin boshqalarga aytgandim, bir ikkita xodimlarimizga, ularga nimagadir ruxsat bermadi-yu. Umuman agar student bo'lsanglar, keyin mana shu gapdan keyin mana bitta shogirdim yana Westminster'da o'qiydi. U universitet nomidan kirdi. Mana hozir PDP ham misol uchun erishgan educational bo'lsa, o'rganish uchun bo'lsa, menimcha ID'ni tekin beradi. Bu o'rganish. Ikkinchi masala,
pullik narsalarga qanaqa o'rgatishlik kerak degani, birinchidan mana shu tekin narsalarni o'rgatish kerak. Ikkinchidan bu narsa ma'naviyatga borib taqaladi-da. Ma'naviyatini oshirish kerak. Halol haromni tanitsa, ana o'shanda shu yoqqa qarab yuriladi. Bu narsa ko'p so'ralgan, haqiqatda eng qiyin, eng og'riq narsa, bilmadim kimdir kommentariyasidan o'qigandim, soliq qo'mitasidan qayerdadir deb soliqda emasdir, balkim yozyapti-da. Krek qilingan Word'da deyapti, krek qilingan Word'da halollik, potlik to'g'risida bot maqolalar yoziladi debdi. Bu narsaga ojizman, imkon qadar harakat qilish kerak. Bir narsani aytishim mumkin. Qaranglar, bitta misol olib kelaman, ismlarini aytmayman. Insonning ma'naviyatiga men real o'z ko'zim bilan ko'rgan joyda, men ishxonada o'tiribman. Ikkita ishchimiz bor edi, yonma-yon o'tirishadi. Shulardan bittasi kreklardan foydalanish bo'yicha jahon chempioni desam ham bo'ladi. Livoy programmaga 100 yilga o'rnatib beraman deydi. U ma'naviyati shunaqa. Ikkinchi bittasi bor. U kreklardan foydalanmaydi. Linux sistemasi ishlatadi. Boshqani ishlatadi. Menga tezroq men ular bo'lim boshlig'iman. Menga tezroq ish hal bo'lishi kerak. Ba'zi narsani Excel'dan u yoq bu yog'ini formatini to'g'rilab turib bazaga import qilib olish kerak. U o'zining Linux'da Excel bilan ishlaydigan programmasi unchalik yaxshi emas. Shuning uchun qiynalib ketib cho'zyapti, men oxiri jahlim chiqib ketmay, aytadi, tez-tez dedim, hal qil dedim. Va buni kompyuterga Windows o'rnatib berasan, boshqa qilasanmi? Bilmadim, boshliqqa borib sotib olib berasan, bu uning ishida, bittasi o'rnatib berish kerak. Men aytdim, gunoh korxonani bo'yniga deysanmi, boshqa deysanmi, bilmayman, menga rabochiy sostavni hal qil dedim. Mana yonma-yon o'tirgan ikkita bola, bittasi kerak emas deyapti. Ishlatmayman menga, men halol topaman, bir so'm bo'lsa ham deyapti. Bittasi 100 yilga bo'lsa ham o'rnatib beraman deyapti. Bu narsani ma'naviyat to'g'rilamasa boshqa narsa to'g'rilamaydi. Keyin direktorga aytdim, ishchilar qiynalyapti, sotib olib berasanmi, yo'qmi? Men oxir majbur bo'lyapman, gunoh korxonani bo'yniga deb o'rnatib beraver desam, direktor aytdi, yo'q, unaqa demasan, men ishchi deb ishga olib qo'yganman, oylik beryapman, gunoh o'zini bo'yniga, muammoni hal qilsin deyapti. Bu narsada men ojizman. Lekin Xudoga shukur, baribir odamlarda bor. Mana shu savolni berilishligini o'zi insonlar bir qadam oldinga yurayotganligini bildiradi. Keyingi savol. Shu savolga qo'shimcha ikkinchi savol berishgan ekan, Mr. Nob deb nom qo'yilgan, ya'ni Qudrat aka mualliflik huquqi buzilishiga qanday qaraysiz? Masalan, kreklarga deb savol bergan ekanlar. Menimcha bu savolga javob oldik. Ko'pchilikni xursand qiladi bunaqa savollar, chunki nima deydi? Men dasturchilarning mehnatini qadrlash ham bo'ladi-da bu qaysidir tomonda. Undan keyingisi umuman dasturlardan foydalanish madaniyatini oshib borayotganidan darak beradi. Yo'q, men shu yerda bu savolga aniq javob berishim kerak. Bu savol nima uchun berilganligini sabablari bor. Hozir mendan shuni kutishyapti. Xo'p, men bunga umumiy holatda javob berishlikka harakat qilaman. Bu asosan meni video kurslarim kreklar chiqqaniga to'g'ridan to'g'ri borib taqaladigan savollardan. Xo'sh, men bu yerda bir ikkita o'xshatishlarni keltiraman. 2009-yil Qudrat Eshmetov bilan biz men Xorazmga ko'chib ketgandim, o'sha yerda birinchi marta mana shu video kurslarni ishlab chiqish kerakligini mana miyamga quygan bola o'sha Qudrat Eshmetov. Mana shu dunyoga kelishligi mana shuncha mehnatni, shuncha narsani Qudrat Eshmetovning mehnati juda ham katta. Bir 6 oycha mani kallamni nastroyka qilgan. Nima ish qilishlikka? Men prosta men Xorazmga bordim. Xorazmda men hech kimga keragim yo'q-da, to'g'risi. Programmist hech kimga kerak emas. Men prosta bitta kollejga borsam 400 to'g'risini aytaman, $400 bilan ishga kirasan degan. Men Milliy universitetga bizga ishlaysan deb turgan joyida dadam Xorazmda ozroq yashab olam degan uchun bordim. Kollejga ishga kirish uchun $400 so'rayapti-da. Hech kimga kerak emas. Odamlar qanaqa yashayapti desam, endi programmist kerak emas. Endi informatika fani o'qituvchisi bo'lishi mumkin. $400 so'rayapti. Keyin bilmayman, odamlar qanaqa qiladi desam, abedgacha dars berib, keyin mol boqadi, boshqa qiladi. To'g'risi, men yoshligimdan mol boqolmayman-da. Men o'tirib o'ylardim, nahotki odam bolasi mol boqmasdan yashashi mumkin bo'lmasa. Mana bilasizlar, qishloq sharoitida sigirni sog'ib sutini sotib ichadi, boshqa qiladi, sog'ib sotadi, o'shani pul qiladi, boshqa. Men qachon o'sha buzoqchani bog'lab qo'ysam, o'sha kuni bo'shalib ketardi. Har kun ertalab janjal keyin.
Men gap eshitganimdan yaxshilab bog'lab qo'yardim o'shini. Bilmadim, shu sabab bo'lsa, baribir ertaga bo'shab kelib ham onasini emib ketardi, ham bog'ni ham sharmanda qilar. Gap qisqasi u menga emasda. Shuning uchun qanaqa hayot tarzi kerak. Men bu kirekka nima aloqasi bor degan, prosta o'sha paytlarni ham esladim. 2009-yilda men mana shu programma tuzib uni himoya qilishlik haqida qudrat bilan o'rgandik, harakat qildik. Men bir oy programma tuzardim, qudrat kelib 5 minutda buzib ketardi. Shunaqangi neyron chiqardi, 2 haftagacha programma tuzmasdan yurardi. Oxir men bir oy tasavvur qiling, juda katta mehnat. Har xil yo'llar bilan 5 minutga yetmasdan tuzib. O'sha paytda bir narsani qudrat bilan tushunib yetganmiz biz. O'zi himoya degan narsa asli yo'q narsa. Bilasan, bu himoya degan narsa asli yo'q narsa. Bitta toifadagi programmani buzib bo'lmaydi. Bilasizmi, qaysi qanaqa toifadagi? Hali tuzib bo'linib e'lon qilmagan programma bo'lsa, uni buzib bo'lmaydi. Agar tuzib bo'lib e'lon qilsa, uni joyi bo'ladi. Bu biz xalqimizda gap bor-ku, chumchuqdan qo'rqqan arpa ekmaydi degan gap bor-ku. O'shanga borib taqaladi. Biz buzilishligini mana video kurslardan boshqasini 2009 ish boshlashdan oldin bilgandik, qo'limizdan kelgancha harakat qilganmiz. Bu o'z holati. Undan keyingi bir holat, bilasizlar, mana eng Microsoft firmasini olaylik, Microsoft firmasini olaylik. Windows. Windowsni aksariyat odam Kraken ishlatadi. Bilmadim, ko'pchilik noutbuk sotib olganida o'zi bilan kelganini ishlatadi, ko'pchilik Mac ishlatadi, lekin men mana Windows sotib oldim, o'zim kompyuterimga deganda trigini ko'rmadim. Lekin ba'zilar bor, men nima deydi? Noutbuk sotib olganimda litsenziyani edi, shuning uchun perestanovka qilmasdan yutman deganlari bor. Shunday bo'lishiga qaramasdan Microsoft Bill Gatesni dunyoda eng boy odamlardan bittasi qildi. Bu mana shu tarafdan. Ikkinchi bir aytiladigan narsa, meni birinchi bu create bo'lgan programma C++ video kursi bo'lgan va menga eng ko'p manfaat olib kelgan ham o'sha video kurs bo'lgan. Sababi odatda kerak bo'lgan ekan odamlar uni buzishlikka harakat qilyapti. Shuning uchun undan tashqari yana bir narsa, o'zi kreklar chiqib ketdi. Kreklar chiqib ketgandan keyin har xil odamlar menga juda ham ko'p odam keldi. Kelib menga keyin pulini berib ketgan holatlar bo'ldi. Keladi-da menga uzr so'rab, bitta bola keldi, endi har xil bo'lgan, men bir ikkitasini eslayman. Menga pulini to'liq to'ladi-da, men buni krekdan ishlatdim. O'sha paytlari bir necha bo'lib ketdi unga. 120 ming so'mdan sotilardi. U krekini 70 ming so'mdan sotib olgan kimlandir. U aytayaptiki, men har gal nimadir o'rganganimda o'zimdan o'zim uyalib ketdim deyapti-da. Shuncha narsa qadriga yetib, kelib turib menga to'liq pulini ham bergan. Men aytdim, sen zarar ko'ryapsan, bo'lsa men roziman. Bundan tashqari juda ham ko'p odam kelib, men bitta ikkita emas, ko'p odam keyin kelib pulni berib, men krekidan foydalanib qo'ydim deb pulini berganlar bo'lganda. Hozir ba'zi birovlar halol bilan haromni farqiga bormasdan mana shu narsani qilib yuribdi. Farqiga borganda uzr so'rab kelib turib pulini beryapti. O'sha payt sharoitim bor edi, yo'q edi. Yana birovlar kelyaptida, har xil holatda. Men o'zim yaqinda ushadim bitta ikkitasini. U mana yonimda o'tirgan kimlar sotib olgan bittasi sotib o'tirgan ekan deb aytib qoldida. Uyaladigan joyi bor, nima deydi, savdolashib ko'ringchi desa, bo'ldi, kelishtirib beramiz. Musulmonmiz u deyapti-da. Mana shu Telegram kanaldan ancha musulmonmiz deb sotib o'tiribdi. Men xafa bo'lganim, mana o'sha video kursim buzilganligi uchun sotib o'tirgan uchun xafa bo'lmadim. Men musulmonmiz u kelishtirib beramiz degan gap uchun xafa bo'ldim-da. Musulmonchilikni aytib turib, keyin unga o'ziga chiqdim, bog'landim, noto'g'ri qilyapsan dedim. Undan tashqari yana boshqalar ham bor-da. Buni krek qilishliklarning ikki xili bor. Men o'zim ba'zi bir holatda menga prima kelib aytganlar ham bor. Qiziqishdan krek qilishlar bor-da. Men krek ko'rdim, o'xshadi. Mana nima deyib oldi? Krek ko'rdim, sodda ekan, u ekan, bukan bo'ldi. Kimdir haqiqatda 1-2 so'm pul topish, halol harom farqi bo'lmasdan kimdir pul topish, kimdir esa obro' olish uchun. Men shuni buzdim. Bu yoshlikda bo'ladigan narsa. Endi mana bir bosqichga yetgandan keyin bu ishlarni qo'ysa kerak. Lekin mana shu yerda bir narsani e'lon qilib qo'ying. Mana hozir biz Pascalni, Delphi'ni tekin beryapmiz hozir. C++ tekin emas. Undan keyin hozircha e'lon qilmay turaman, xudo xolasa. Yana tekin video kurslarimiz bor. Hozirgi kunda eng ko'p so'ralayotgan eng mashhurlaridan nimaligini aytmay turaman. Lekin C++ baribir tekin bo'lmaydi. Agar kim Krekidan foydalangan bo'lsa, mana dasturni o'zi PayMe Click'dan ularni pulini haqqini halol qilib qo'ysalaring, sizlardan qiyomatda hech kim da'vogarlik qilmaydi. Lekin
tekin narsalarni tekin beryapmiz, xudo xolasa. Shu. Rahmat, Qudrat aka. Keyingi savollardan birinchi savol, ikkita uchta savolni birlashtirib beraman. Vaqtdan yutib, endi bu yoqda bir-biriga o'xshash bo'lguncha birlashtirib beraman. Maktablarda birinchi sinflarda kompyuter saboqlari darsini kiritish bo'yicha fikringiz qanday? Buni yosh informatik deb yozilgan foydalanuvchining savol berganlar. Keyingisi Tez-tez javob berib qoling. 30 sekundda javob berib ketaveraman. Birinchidan bu savol mendan so'ralgandan foydasi yo'q. Chunki meni fikrim ahamiyatga ega emas, bir tinga qimmat. Chunki men hech qanaqa davlatkorlarda ishlamayman. Shuning uchun kelinglar, men doim darsda ham aytamanda, mana shu xonada hal qilishimiz mumkin bo'lgan mavzu haqida gapirlashsak chiroyliroq bo'ladi. Mana shu xonada yoki mana shu auditoriyada hal qila olmaydigan muammolarimizni ko'targanda foydasi vaqtimiz bekor ketadi. Shuning uchun Islomdan ham iltimos qilaman. To'g'ri, agarki vazirlikka meni kimdir chaqirsa, mutaxassis sifatida ularga gapirishim mumkin. Webinar qilib bu muammoni hal qila olmaymiz, to'g'ri tushuninglar. Keyingi savol. Keyingi savol Mahbuba Kushmanova. Assalomu alaykum. Dasturchi bo'lish uchun qaysi dasturlash tilidan boshlashni maslahat berasiz deb savol berdilar. Ha. Yaxshi, bu savolga boya javob berib o'tdik. Qaysi dasturlash tilini siz holatingizda mukammal o'rganish imkoniyati bo'lsa, shundan boshlab turing. Odatda mendan boshqacha ham so'rashadi. Nimadan boshlasam ekan, dasturchi bo'lmoqchiman, nimadan boshlasam ekan deb savol berishadi. Men oldin har xil javoblar berardim. Oxirgi paytda bunga yechim topdim. Demak, savol quyidagicha bo'lsa, dasturchi bo'lmoqchiman, nimadan boshlasam ekan degan savol beradigan bo'lsangiz, men javob oddiy, bismillohdan boshlang. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Keyingi savol. Keyingi savol Dostonbek Boltaboyev. Assalomu alaykum Qudrat aka. Dasturlashni necha yoshingizdan boshlagansiz? Boshlab o'rgangansiz? 10 sinfda o'rganishni boshlaganman. Endi hozirgi kunda unga qaramanglar, hozirgi kunda ancha yosh o'rganishlik mumkin. Masalan, 12 yosh, balki undan ham pastroq. Hozir menga bir 13-14 yosh bolalar kelyapti. Natijalari zo'r. Vaqtliroq endi bolani imkoniyatiga qarash kerak. Bolani olish qobiliyatiga qarab, menimcha 12 yosh, balki undan ham oldinroqdir. Bolani holatiga qarab berish kerak. Keyingi savolni o'qiyman. Assalomu alaykum Qudrat aka. C#, Java, Delphi, C++ qaysi biri kelajak uchun o'rganish kerak? Mana bu bunaqa savol bilmadim, bunaqa savolga javob bera olmayman men. Men har kim aytayapman-ku, har kim uchun har xil. Har kim uchun o'sha odam xos kelsin, menga holatini tushuntirsin. Javob bersam to'g'ri bo'ladi. Men umumiy holda mayli, baribir savol bo'ldi, javob berishimiz kerak. Agar qarang, o'zbek mana yana savolga javob. Sen O'zbekistonda ishlamoqchimisiz yo xorijda ishlamoqchimisiz? Qachon oylikka chiqmoqchisiz? 1 yildan keyinmi, 3 yildan keyinmi? Degan savol. Agar siz O'zbekiston sharoitida ishlab, eng tez oylikka chiqishlikni rejalashtirsangiz, yuqorida talablar Java, backend, PHP, frontend, JavaScript, Androidlar eng ko'p so'ralayotganlar. To'g'ri, Python boshqalar ham, ularda ish o'rni kam. Eng tez chiqaman desalar shunga. Endi agar yoshroq bo'lsangiz hali, yoshingizga qarab yoki bo'lmasa farqi yo'q, men bir yaxshilab bir hali 3 yilcha vaqtim bor, men 3 yilcha daromad olmasam ham mayli desa, unda misol uchun Pythonni o'rganishlik mumkin. Chunki Python bu kelajak, baribir kirib keladi. Python baribir o'rgansangiz bo'ladiganlar. Yana bir narsaga e'tibor berish kerak. Pythonni afzalligi bor, kamchiligi ham. O'sha afzallik, kamchiligi ham. Afzalligi u juda ham oson o'rganishlikka. Kamchiligi ham agar kim birinchi bo'lib Pythonni o'rgansa, keyin zarurat yuzasidan Java'ni o'rganaman deb qolsa, rosa qiynaladi. Agar Java'ni o'rgangan odam Python o'rganaman desa, muammo bo'lmaydi. C++ o'rganib muammo bo'lmaydi. Shuning uchun agar kim Pythondan boshlasa, ozgina muammo bo'lishi mumkin. Lekin qaranglar, o'sha C# ham O'zbekistonda kam so'ralgani bilan jahon bozorida o'zining miqyosiga ega bo'lgan. Hozirgi holat mana shunaqa. Bo'ldi, keyingi savol. Keyingi savol Anvarjon Xo'jamov tomonidan berilgan. Qudrat aka, sizni videolaringiz tufayli dasturlashga qiziqqanmiz. Aka, savol shuki, menda katta proyektli ideya bor. Shuni o'zim qilmoqchiman, lekin dasturlash sohasidagi bilimim ko'p emas.
Nima maslahat berasiz deb savol beribdilar. Xo'sh, bu kishi startap qilmoqchi ekanlar. Baribir komanda kerak. Komanda bo'lmasa, jo'ralaringiz o'zidan komanda tuzishingiz kerak bo'ladi. Lekin mana hozir haqiqatda yaxshi savol, oldingi savolga bog'liq bo'lgan savol bo'ldi, zo'r savol bo'ldi. Chunki ba'zan bitta fikrni ma'noni to'liq yetkazib bo'lmaydi, bir-biriga bog'liq. Agar startap qilmoqchi bo'lsangiz, Pythonni, PHPni o'rganib qilishlik afzal. Startap uchun Python, PHP afzal. Chunki startaplarda tezroq natija olish kerak. Zarurat bo'lsa keyin murakkab bo'lgan texnologiyalarga, qimmat bo'lgan texnologiyaga o'tiladi. Xo'p, haqiqatda shunaqa ideya bo'ladigan bo'lsa, baribir komanda tuzib, mustaqil ravishda harakat qilib ko'rishingiz kerak bo'ladi. Yaqin kelajakda menimcha hozir xudo xolasa Python soddaligini yaqin 1-2 yil ichida dasturchilar ancha ko'payadi. Mana hozir qiziqish ham ortib boryapti. Shunga mos holatda startaplarni birgalashib qilishlaring mumkin bo'ladi. Keyingi savol. Keyingi savol Abdulla Masharipov tomonidan berilgan. Junior, middle, senior web developer darajasiga chiqish uchun nimalarni bilish kerak? Qancha yillik tajriba kerak deb savol beribdilar. Bu ham juda ham zo'r savol bo'libdi, doim takrorlanadigan juda ham zo'r savol bo'libdi. Bir narsani bilinglar, junior bo'lsin, senior bo'lsin, middle bo'lsin, qat'iy belgilab qo'ygan narsa yo'q. Misol uchun, qaysidir bir korxonada o'zini seniorman deb yurgan odammi, qaysidir bir korxonada umuman ishga olmasligi mumkin. To'g'ri, o'lmaydi umuman ishga, men seniorman deb yurgani bilan. Va buni realni programmistlar biladi. Xo'p, lekin bir narsani bilish kerak bo'ladi. Ya'ni o'sha korxona uchun seniorda u. Tushunarlimi? O'sha korxonaning muammosini eng zo'r bilayotgani uchun senior. Tushunarlimi? Lekin mana bunaqa. Juniorda, endi junior seniorlarning farqi juniorda odatda biror bir masala berilsa, mustaqil ravishda qila oladi, unga yordam kerak bo'ladi, middle yordam berib turadi. Middle yordam berib turadi. Middle esa middleni asosiy kriteriyalarini aytaman. Bitta korxonada middle juniorga yordam berishlik bilan birgalikda ba'zi biznes logikalarini mustaqil ravishda hal qila oladi. Tushunarlimi? Ba'zi biznes logikani mustaqil ravishda hal qila oladi. Senior esa nimadir muammo ko'tarib kelsa, u senior degani o'zi aslida biznes egasiga maslahatchi degandek gap. Misol uchun nimadir ish qilmoqchi bo'lsa, texnologiya nuqtai nazaridan shu narsa kerakmi, yo'qmi degan savolga javob beradi. Uni qilishlik ikkinchi masala. Uni qilishlik tushuntirib bersa, biznes logikani, baza danniklarni ko'tarsa-da, men shu ishni qilish kerak deb middlega, boshqasiga tushuntirsa qilib, lekin senior javob beradi. Men shu narsa umuman kerakmi, yo'qmi? Balkim bu narsa umuman voz kechish kerakdir. Yoki bu aytayotgan biznes logikasi noto'g'riligini isbotlab beradigan bu nima deydi, konsultant, maslahatchi darajasida texnologiya, IT nuqtai nazaridan maslahat beradigan darajadagi odam senior bo'ladi. Xo'sh, asosiy kriteriyalari mana shunaqa. Yana bir narsani bilish kerakki, bu darajalarga o'qish jarayonida olinmaydi. Nimandir o'rganishlik mumkin, lekin o'sha middlega ham realni programma programmist bo'lib ishlab chiqiladi. Senior ham o'zidan o'zi bo'lib qolmaydi. Misol uchun, to'g'ri bir narsa bilay, senior darajaga odam chiqmasdan ham o'tib ketishi mumkin. Middle darajasida qolib ketishi mumkin. Bu normal. Chunki u senior darajasiga chiqish uchun u fikrlash, dunyoqarash o'zgarishi kerak. U realni muammolarga duch kelishi, mana shu biznes logika jarayonida o'shalarni hal qilishi kerak. O'zidan o'zi senior darajaga chiqib qolinmaydi. Sen tarjimasini qaranglar, senior degan o'zi og'a degan, og'a. Og'a programmistda og'a bo'lish uchun vaqt ketadi-da. Soch soqolga oq tushish kerak bo'ladi hozir. Keyingi savol. Keyingi savol Sherali Ozodov tomonidan savol berilgan. Data analyze menimcha o'sha ma'lumotlar analizi bo'ladimi? Data analizni bilib turib, qanaqa ish topsa bo'ladi? Analitik bo'lib turib, qanaqa ish topsa bo'ladi deb savol berganlar menimcha. Mening tushunishim bo'yicha. Endi yaxshi savol, lekin O'zbekiston sharoitida kuchli analitiklar ham aytganda, men o'zi asli analitikman, bizda ish o'rni kam. Endi menimcha hozir mana onlayn bizneslar onlayn o'tyapti. U data analitik bo'lish uchun birinchi o'zida nomida aytyapti, data bo'lish kerak. Bizdagi aksariyat katta-katta korxonalarda hali data yig'ilmaganda, sistemalarda baza yig'ilmagan, Excel deyapti, boshqalayapti. U data analitik nima qiladi? Yillar davomida yig'ilgan ma'lumot asosida xulosalar qilib beradi. Misol uchun mana Kazinka aytaylik yoki makro hammaga tushunarli bo'lishligi uchunda unda yillar davomida sotuvlarni analizi bor.
Misol uchun keladi mana hozir Ramazon kelyapti. Ramazonda nima aksiya qilsa ko'proq daromad qilamiz degan savollarga o'sha data analitik javob beradi. Misol uchun xuddi shunaqa qandaydir bir savdo korxonalarida boshqa joylar bo'lsa o'sha nimadir ma'lumot bo'lsagina uni analiz qilib nima qilish mumkin. Hozirgi kunda men deki aniq biror narsa deyolmayman O'zbekiston sharoitida. Keyingi savol. Keyingi savol Bahosh Umarov deb yozgan ekanlar. Assalomu alaykum Qudrat aka, assembler haqida ozgina tushuncha berib yuboring. Javob uchun rahmat. Assembler bu niski urven deydi. Dasturlashni hozirgi kunda bilmadim men. Kerak emas. Men shunaqa o'ylayman. Buni sistemli programmistdan so'rasangiz, kerak kerak emasligini aytadi. Men assemblerda realni kod yozayotgan hozir birorta odam bilmayman. Agar siz sistemli program o'sha chip, mip shunaqa narsalar bilan temirga programma qilsangiz o'rganing. Men odatda aqlim yetmaydigan joy o'sha, men shuning uchun odatda assembler maslahat bermayman, kerak emas. Buni sabablarini keyingi videolarda tushuntiraman, buni bitta tarix qilaman, o'sha kompilyator assemblerda hozircha kerak emas. Keyingi savol. Keyingi savol Jahongir Xushbaqov savol berdilar. Qudrat aka, nega oliy ma'lumotli dasturchilarni tayyorlaydigan oliy ta'lim dargohlarida dasturlash fanlarini o'tadigan o'qituvchilar orasida dasturchilar juda kam? Ha. Assalomu alaykum Jahongir, savollaringiz yaxshi. Bu o'quvchimiz Surxondaryoda o'quv markazi ochib o'qitib, o'sha veb dasturlash o'qitib yurgan shogirdlarimizdan. Xo'p, bu savol javobi oddiy-ku. Oddiy, chunki u yerda dasturlashni bilsa, mana bu yerda bozorda yaxshiroq pul beradi. Misol uchun universitetda dars berganidan ko'ra bu yerda programmist bo'lib ishlagani manfaatliroq. Shuning uchun kam. Ma'lum bir sabablarga o'zi men aslida men hozir kod bo'lib qolganda bitta hazil qilib qo'yman. O'sha universitetda dars bergan paytlarimda magistrlarga darsga kirib qolganimda ham mana shunday holatlar bo'lardi. Aspiranturada o'qib yurtman, kirdim. Bu bor haqiqat, lekin ko'pchilik tan oladi, ko'pchilik tan olmaydi nimagadir. Men ularga kirib aytardim, mana shu kim agar magistrlarga kirib turib aytardim, mana shu IT sohasi bo'yicha tugatgandan keyin har kim ish qidiradi. İş topgan topdi, iş topolmagan, ishi yurishmagan kelib magistraturaga o'qishga kiradi. Ya'ni yaxshiroq ish topmagan, yaxshiroq ish topganda shunaqa desam, boyagi magistrda o'tirgan bola ko'zlari joydan chiqib, mendan bir noto'g'ri e'tirozni bildirgandek qarashadi. Men aytadim, umuman ishi yurishmagan, umuman omadi chopmaganda menga o'xshab doktorantirani ham o'qib yubordirdim-da. Chunki men o'sha payt doktorantirada o'qirdim, chuchvarani xom sanaganman, chunki u paytlar doktorantirani bir 3 yil ichida bir tez-tez qilsam, bu davlat Toshkentdan pravskaya beradi, keyin xohlagan ishimni qilaman, u bu deb yurdimda, keyin oxiri voz kechdim-da. Gapni qisqasi, ta'lim ancha vaqtimni olib qo'ydi mana. Shuning uchun bu yerda частный sektorga o'tib ketsam, hayot go'zal, dunyo maftunkor. To'g'risi, men sochi hozir ko'pgina tanishlarim bor chet elda, Yevropada ishlab kelishgan, haqiqatda ishlayotgan joylarini maqtashadi. Zo'r. Lekin Xudoga shukr, O'zbekistonda ham shunaqa, ya'ni Yevropadan qolishmaydigan darajada korxonalar bor, kam, lekin bor-da. Xuddi shulardagi ustuviyada qilib bergan programmistlar uchun, misol uchun, men hozirgi kunda o'zimning ishxonamiz import eksport bilan shug'ullanadi, O'zbekistonda nomer 1. Bundan ko'ra afzalroq ishxonada ishlashlikni men tasavvur qilolmayman va u noshukurlikka kiradi. Programmist uchun har qanday sharoitlar bor, boshqa shunaqa sharoit bo'lgandan keyin hech kim ta'limga borgisi kelmaydi. Lekin bir joyi bor, shu yerda ham ahli ilmda kelib urushib turadi, so'kishadi. Menga ham oxirgi marta ko'p takliflar bo'ldi, sababi san deyapti, ochiqchasiga aytaman, bitta odam manfaati uchun ishlayapsan deyapti. Haqiqatda korxona investor uchun, korxona rahbari uchun bizani manfaatimiz bo'lyapti. Sani mana shu darajaga chiqishing uchun mana bu yerda jamiyatni o'rni bor. Jamiyatga xizmatini qilib qo'ygin. Haftada bir kun bo'lsa ham borib dars ber deb mani bitta olim kishi ko'chada ko'rib qolsa doim urushardi. To'g'risi ta'limdan ancha bezor bo'lganim uchun qochib yurardim. Oxirgi paytda mana IT-ga qiziqish xalqda ortib qolgandan keyin oxirgi 4-5 yil ichida to'g'risi mana internetni ham kam kuzatadigan ancha passiv rejimga o'tib yashadim. Xudo xolasa ta'limda ancha yaxshilik, yangilikda qilishlikka harakat qilamiz. Lekin universitetda o'zida ojizman hozirgi kunda. Hozirgi oxirgi fikringizga yaqinroq savol berishgan ekan, o'quv markazi ochmoqchi edingiz, shu haqda gapirib bering deyishibdi, nima bo'ldi degan savol berishgan.
O'quv markaz degani, o'quv markaz o'zi to'g'risi buni qanaqa qilib qachon xayolga keldi bu degan narsa, o'zi yangi yildan oldin menga Sherzod Muhammadiyev degan bola bor, Androidchi, bilsalaring men taniganlarim ichida O'zbekistonda nomer bir Androidchi deb bilaman, o'qitish bo'yicha ham o'zi ham kuchli mutaxassis. U o'zi yana boshqa Androidchilar ham e'tirof qiladi, men aynan shaxsan ular bilan tanishmasman, ism familiyalarini bilib olsam aytib tavsiya qilgan bo'lardim. Men to'g'ridan to'g'ri taniganim, shogirdimiz, o'qitganim uchun bilaman. O'sha meni oldimga kelganda o'quv markazi ochildik u bu deb, o'shanda men uni haydab yuborgandim. To'g'risi sen nima deyapsan, ishim zo'r, nima kerak menga, bosh og'rig'i, u bu dedimda haydab yubordim. Endi qanaqa manda haydatib qo'ysangchi deb uni ham bu fikrdan qaytarib jo'natib yubordimda. Mana bir muddat o'tgandan keyin yana bitta odam chiqdida menga kelib turib, o'quv markazi ochmoqchiligi haqida mendan maslahat so'radi. Qo'limdan kelgancha maslahat berdim. Keyin yana bitta shogirdim chiqdi. Men aytdim, sanlar o'quv markazini ochish kasaliga mubtalo bo'lganmisanlar dedim. Nima bo'ldi sanlar? Chunki men internetda nima deyman? Shunda internetga kirsam, voy, mana bu M-Factor boshqa, IT million coders'ga aylantirayotgan ekan. Men aytdim, qiziq qoldim. Keyin menga asosan o'sha NAPA'ni chiqishi, keyin Timurbek, mana bu Najot ta'limi nimasi, Timurbekni ko'rdim. Qarasam bu yerda Islom o'quv markazi ochibdi, mana bu Progressni. Bu yerda Botirxon Ziyotov ochibdi, shogirdlar. Sanasam 5-6 ta shogirdim o'quv markazi ochib olgan. Keyin mana sal ozgina qiziqqan bo'ldim, endi ochaymi, ochmaymi deb sal o'ylanib turdik. Keyin hozir mana xudoga shukr o'tirib fikrlash uchun imkoniyat bo'ldi. Mana bu karantinni bir afzallik tarafi bor. Karantin haqida gapirmayapmiz. Mana bu koronavirus bizni xafa bo'lib qolmasin. Buni bir afzalliklari o'zbek tilidagi ma'lumotlar bilan xudo xolasa YouTube to'lib toshadi. Ancha ma'lumotlar bo'lyapti. Judayam zo'r kuchli mutaxassislar videolar qo'yyapti, boshqa bo'lyapti. Bu bizga katta imkoniyatlarni ochib beradi dasturchi bo'lishlar uchun. Endi o'quv markazini ko'ramiz, agar o'quv markazini onlayn qilishlikni o'ylab turibmiz. Buni baribir sentyabrda nimada, chunki men o'sha ishxonam boshlig'im bilan gaplashsam, ozgina shoshmay tur, vaziyatga qaraladi, ko'riladi dedi. Chunki hayotiy tajribasi juda katta bo'lganligi uchun. Lekin o'quv markaz bo'ladimi yo'qmi o'z yo'liga, lekin ta'lim uchun, xususan dasturlashni o'rganuvchilar uchun 2020 yil o'zida Alloh qodir qilganicha ancha yangiliklar qilishlikni rejalashtirganmiz. Kuzatib boringlar, xudo xolasa dasturimizni boshqasini. Mana shu qara, o'zi dastur o'z homilador karantin davrida egizak farzand tug'ish arafasida. Keyingi savol. Keyingi savolni o'qiyman. Xudo xolasa Qudrat aka, o'sha kelganingizda ham gaplashgan edik. Biz buni tarafdorimiz, chunki ko'pchilik aytadi, sizlarga konkurent bo'ladi, boshqa bo'ladi, konkurentlar ko'paymasligi kerak emasmi deyishadi. Biz xursand bo'lamiz, chunki qancha ko'p bo'lsa o'quv markazi shuncha yaxshi, chunki bizning maqsadimiz bundan qanaqadir pul orttirib boshqa emasda, u kattaroq maqsad qo'yilgan. Jamiyatga o'zimizni o'sha yordamimizni o'z hissamizni qo'shish, yaxshi kadrlar chiqarishga sababchilar bo'lish. Xohlasa buni alohida yana bir mavzu qilib gaplashsak bo'lar ekan. Keyingi savol Elbek Hamdullayev. C++ dasturlash asoslari va C++ builder va ma'lumotlar bazasi kitobini o'rganib bo'lgach, qaysi kitobni o'rganishni tavsiya qilasiz? Yo, bu o'zi aslida yana o'sha odamning holatidan, maqsadidan kelib chiqiladi-da. Shuning uchun bu xos holatlarda o'zi bularni o'rganishlikni oldin, bu savol o'zi o'shani o'rganishdan oldin berish kerak edi. C++ ni o'rganish boshlashdan oldin berish. Men nima qilmoqchiman? O'sha savolga javob bo'lish kerak edi, o'sha shuni trajektoriyada yurish kerak edi. Endi u kishi boyga aytganimdek, o'zini holatini va O'zbekistonni bugungi kundagi talabni o'rganib turib, keyingi qadamga o'tishligi kerak bo'ladi. Chunki mana hozir aytaman, biz C++ dan to'xtalganimiz sababi bizda universitetlarda asosan C++ o'qitilganligi uchun shuni qo'ydik. Endi agar uni qanchalik yaxshi o'rganilgan bo'lsa, agar haqiqatda C++ zo'r o'rgangan bo'lsa, mana bu yerda GoLang chiqyapti. Menimcha Google'ni proyekti bo'lishi kerak edi oxirgi o'qiganim bo'yicha. Uni kelajakni server tili deyishyapti. Agar aslida imkon bo'lsa, shuni o'rganishlik afzal. Lekin bir narsani bilinglar, bu umumiy holatda GoLang o'rganish kerak ekan deb hamma qarsakchalib borib GoLang o'rganish kerak degani emas.
Misol uchun Python o'rganish kerak desa, hamma qarsakcha olib borib Python o'rganish kerak degani emas. Yoki Androidga programma qilish kerak desa, borish kerak. O'zini har kim holatidan, maqsadidan kelib chiqib borib o'rganish kerak. Bu odamga men hozircha misol uchun bularga yaqin bo'lganligi uchun shuni aytdim. Balkim boshqa xos holatda bo'lsa, o'ziga xos javob beriladi. Shuning uchun har qanday narsani o'rganishni boshlashdan oldin maqsadni to'g'ri qo'yib olish kerak. O'z misol uchun o'shani maqsad quyidagicha bo'lishi mumkin edi. Men dasturlash o'rganib turib keyin boshqa dasturlash tilini o'rganaman. Chunki men hozirgi kunda eng yaxshi o'rganishim mumkin bo'lgan material, ma'lumot mana shu. Degan maqsadda boshlagan bo'lsa, u ana, ya'ni boshqa tilga o'tishga yoki PHP yoki Java yoki Android bo'lar, balki iOS uchun programma qilish o'rgan. Chunki nima maqsadda boshlagandi o'zi degan savolni bersin-da, men dasturlashni mohiyatini tushunib olish uchun boshladim desa, bo'ladi. Bo'ladi. Keyin boshqasiga o'tishligi mumkin bo'ladi. Endi bunaqa xos holatlarda qiyin-da baribir. Analiz topshirish kerak bo'ladi. Keyingi savol. Menimcha cho'zilib ketmadim, odamlar zeriktirib qo'ymadikmi? Shohruq savol beryaptilar. Veb dasturlash bo'yicha video kurslaringiz bormi? Ya, veb dasturlash bo'yicha video kurs bor. U ancha eskirgan ma'lumot, 2015-dan. Undan keyin ancha ko'p yangilikda o'zgarishlar bo'ldi. Xudo xolasa balkim bo'lib qolishligi mumkin. Bu yerda hozir shogirdlar bilan birgalikda harakat qilinyapti. Faqat bitta o'zim emas. Mana bu yerda hozir veb dasturlash bo'yicha kimagar yeni o'rganaman desa, mana Sardor Dushanbo o'zini kanalda ancha ma'lumotlar qo'yyapti, boshqa qilyapti. Men veb dasturlashda asosan PHP'ga kirmoqchi emasman, chunki atrofimda juda ko'p shogirdlarim haqiqatda professional, senior darajaga chiqqanlari bor. Ya'ni PHP backendni xotirjam ishonib boshqa qo'llarga topshirish mumkinligi bo'lganligi uchun men faqat maslahatchi sifatida bu yoqda ishtirok etishlikni maqsad qilib qo'ydim. Men o'zim asosan boshqa dasturlash tillariga harakat qilishim mumkin bo'ladi. Keyingi savol. Suhrobek Ismatov savol berganlar. Ma'lumki, ko'plab mamlakatlarda kiber xavfsizlik va kriptografiya sohalari juda yaxshi rivojlangan. Bizda esa teskarisi. Nima deb o'ylaysiz? Bizda bu sohalarda o'sish yo'qligining asosiy sababi nimada? Islombek Navozi, to'g'risi savolni to'liq eshitmay qoldim-da, prosta sen auditoriyadan so'ra, agar zerikkanlar balkim chiqib ketgandir, davom etamizmi yo'qmi, yo qanaqa tartibda, agar положительный bo'lsa davom etamiz, bo'lmasa qisqaroq qilib tez-tez qilamizmi, o'shanga savolga javob olib berganing menga yaxshiroq edi-da. Keyin savolni bir takrorlab o'rasizlar. Auditoriyadan so'rab olamiz. Agar hozirgi davom etamiz desa plus bosadi yoki chiqib ketganlar sonidan ham yoki o'z plus minus qilsa yaxshiroqda. Prosta oxirida nimadir kutayotganlar ham bo'lishi mumkin. Plus minus qilsa shunga qarab harakat qilinishgan afzal. Bo'lmasa chatdagilar bizga belgi bersanglar, xuddi shunaqa tempda davom etinglar desangiz, plus qo'yamiz. Qanaqadir sal o'zgartirish kerak yoki tezroq javob beringlar desanglar, unda minus qo'ysanglar, bilib olamiz shunga qarab, chunki ko'pchilikni vaqtini o'g'irlab qo'ymaylik deb, hammaga foydali bo'lsin. Men reaksiyadan menimcha Qudrat aka hozirgi holatimiz zo'r. Ko'pchilik plus bosdi. Savolni qaytadan o'qiyman. Suhrobbek Ismatov savol beryaptilar. Ma'lumki, ko'plab mamlakatlarda kiber xavfsizlik va kriptografiya sohalari juda yaxshi rivojlangan. Bizda esa teskarisi. Nima deb o'ylaysiz? Bizda bu sohalarda o'sish yo'qligining asosiy sababi nimada? O'zi alohida haqiqatda o'zingiz aytgandek alohida soha. Men bu soha bo'yicha mutaxassis emasman. Mutaxassislar menimcha yetarli bo'lmaganligi sababidanmi? Bu savolga to'g'risini aytganda javob berishlikka ojizman. Mutaxassislar yo'qligi sababidan bo'lsa kerak-da. Baribir bu narsaga ehtiyoj katta bo'lib boradi doimiy ravishda. Keyingi savolni o'qib o'rganingiz ma'qul. Men ojizman bu savolga javob berishdan. Keyingi savollarni
berishdan oldin bitta narsani eslatib o'taman. Ba'zi savollar qayta kelyapti. Uzr so'ragan holatda bu suhbatimizni yozib qolamiz. Xudo xolasa kanalda turadi. Qaytadan bitta ko'rib olsangiz, qaysidir joylarda siz savollaringizga javob berilgan. Shuning uchun xafa bo'lib qolmasligingiz uchun bu narsani aytib o'tyapman. Chunki qaysidir savollar qaytadan berilyapti. Ularni qayta o'qimaymanda. Zat Madaminov savol beryaptilar. Assalomu alaykum Qudrat aka. JavaScript yoki uning frameworklarini o'rganishni maslahat berasizmi? Kelajagi bormi JavaScriptni? Bu retorik so'rak gap degan narsa bor o'zbek tilida. Ya'ni javob berishni hojat yo'q bo'lgan. Misol uchun o'zbek tilida hozir onadan ulug' kim bor dunyoda deydi. Hech kim ha? JavaScript hamma JavaScriptlar hisob kitob qiladi. Iloji yo'q. Backendni libo bittasi Java bo'ladimi? PHP, Python hammasi JavaScriptlar hisob kitob qiladi. Iloji yo'q. Uchadi. JavaScriptdan boshqa variant yo'q. Zo'r. O'rganish kerak. Frontend developer senior darajaga chiqish kerak. Bo'ldi. Keyingi savol. Xuddi shu savolga qo'shimcha endi ikkinchi qismi bo'ladi. Tim Bir ismli foydalanuvchimiz. Assalomu alaykum. Savolim shuki, agar siz veb sohasida backend qismini o'rganmoqchi bo'lsangiz, qaysi server bilan ishlovchi dasturlash tilini maslahat berasiz? Python, Node.js, PHP. Xo'sh, bu ham borib qo'yiladigan masaladan kelib chiqadi-da, qo'yiladigan nagruzkadan kelib chiqadi. Agar katta nagruzkali narsalar bo'lsa, masalan, o'sha shunga xos bo'lgan server tanlanadi. Chunki oldin bor, bular instrumentda to'g'ri tushunish kerak. Xuddi qayd o'tdi, siz duradgor deb his qiling o'zingizni. Duradgor kirsa ustaxonasiga hamma narsasi bor. Katta stanoki bor, boshqasi bor, bolg'asi bor, kattasi bor, kichigi. Nima kerak bo'lsa o'shani qo'liga oladi. Nima kerak bo'lsa o'shani qo'liga. Siz maqsadingizdan kelib chiqib xohlagan bittasini tanlashingiz mumkin bo'ladi. Lekin bir narsani yana o'sha narsaga tegin. Agar startup bo'ladigan bo'lsa, yengil va arzonidan boshlash kerak bo'ladi. Misol uchun mana tajriba yaqinda emas endi oxirgi 1-2 yil ichida bitta proyektlar boshlandi, bitta ERP sistema to'g'ri. U yerda Java'da boshlashdi, Java'da boshlandi, keyin u yerda Java programmistlar bir narsani bilib qo'yinglar, Java programmistlar haqiqatda eng vastrebunli va eng katta haq to'lanadigan programmistlar hisoblanadi. Mana shu proyektga Java programmistlar ma'lum bir yetib ketgandan keyin uni korxona pul bilan ta'minlab berishlik imkoniyati sal cheklanib qoldi. Majbur keyin ma'lum bir qismini, masalan, modullarga ajratib tashladi, ma'lum bir modullarini PHP da boshqasiga o'tib ketishlikka majbur bo'ldi. Proyektni katta, lekin bir narsani bilib qo'yinglar, bank tizimlari, pul aylanadigan katta tizimlar, shunaqa katta tizimlar faqat PHP da bo'ladi, nimada bo'ladi? Java da bo'ladi. Uzr PHP degan Java'da bo'ladi. Ya'ni katta sistemalar xohlasak, xohlamasak Java'da bo'ladi. Bank, transaksiya va hokazo. Deyarli ularni faqat qimmat, ya'ni pullik frameworklari talab qilinadi katta korxonalarda. Shuncha qolatingizdan kelib chiqib tanlashingiz kerak bo'ladi. Keyingi savol. Yosh informatik tomonidan savol keldi. Dasturlashni o'rganishda ingliz tili o'rni haqida gapirib bersangiz, yosh dasturchilar uchun savol berganlar. Bu zo'r savol. Bu savolga javobni mana hozir aytib o'tdim. Sardor Dushamov bilan birgalikda texnogapda ham zo'r gaplar bo'ldi. Ularga qo'shilaman. Xo'sh, ingliz tilini albatta o'rganish kerak. So'zsiz o'rganish kerak buni. O'zi men odatda yoshlarga nimani maslahat bergan bo'lardim? Maktab o'quvchisi bo'lsa, matematikani o'rganing, ingliz tilini zo'r o'rganing, dasturlashni o'rganing. Agar kimnidir dasturlash o'rganishga imkoniyati yo'q bo'lsa, xafa bo'lishga o'rin yo'q, kompyuter yo'q, misol uchun, xafa bo'lmasin. Kuchini matematikaga tashlasin, kuchini ingliz tiliga tashlasin. Matematikasi kuchli bo'lsa, zo'r bo'lsa, bir yilda qolganlarning ketidan yetib oladi. Men hayotiy tajribamda, hozir ingliz tiliga ham qaytamiz, shunaqa holat bo'ldi. Bitta bolani matematikadan jahon olimpiadasiga chiqib kelgan bolaga bir muloqotda bo'lib, bu narsa o'rgatishligimga to'g'ri kelib qoldi. O'sha paytda bilasizlar, bundan oldin bunaqa bo'lmagan, balkim bundan keyin ham bo'lmas. Unga dars o'tish jarayonida men undan o'rganib oldim.
tasavvur qilinglar, o'zi menda yozdi, men unga sintaksis o'rgatyapman, algoritmni o'zi o'ylab topyapti. Mana bu algoritm nima uchun kerak deganda, men necha yillik programmist bo'lsam, matematika zo'rligida men shu paytgacha ko'rmagan algoritmni o'ylab topyapti-da. Tushunarlimi? Shuning uchun kimdir kompyuteri bo'lmasa, shaxsiy yoki faqat ishxona qayerda nima qiladigan bo'lsa, ishxonami imkoniyati kam bo'lsa gap qilsangiz, matematikaga katta e'tibor bersin, ingliz tiliga katta e'tibor bersin, yetib oladi. Qolganlarda yetib oladi. Ingliz tili albatta kerak, iloji boricha so'zlashadigan darajada bo'lsin. Sababi boyagi narsa. Ingliz tilini yaxshi bilishlik bilan siz daromadingiz 2 barobar oshishi mumkin. $1000 emas, $2000 oylik olishingiz mumkin. Sababi chet el korxonalarda ishlashlik imkoniyatingiz bo'ladi. Lekin yana bir narsani bilinglar. Bir narsani to'liq har narsani o'zining o'rnida qo'yishingiz kerak. Lekin ingliz tilini o'rgansam hamma muammo hal bo'ladi degan emas. Agar til hamma muammoni hal qilganda, inglizlarning hammasi programmist bo'lib ketishi kerak. O'zlarining hammasi programmist. Unaqa emas. U bir vosita, kerak vosita, muhim vosita. Muammoni hal qilib tashlamaydi. Muammoni hal qilishda juda muhim rol o'ynaydi, lekin muammoni hal qilib tashlamaydi. Matematikaga kelsak, matematikada zo'r bilganing bilan programmist bo'lpan bo'lib qolmaysan, baribir programmani o'rganish kerak. Matematikada olimpiadaga borib yuradigan bitta shogirdim ham bor edi, Buxorolik. U misol uchun matematikadan chiqib keta olmay qolib ketdi, o'sha qobiqning ichida qolib ketib qoldi. Nimaga desa, matematika bilan shug'ullanish uchun osonda kayf qilib insonlarni yechib tashlab o'zini dohiy his qiladi. Dasturlash o'rganishlik bo'lsa sal qiynaladi. Ya'ni matematika zo'r bo'lsa ham umuman qiynalmaydi degani emas. Qiynal, shuning uchun matematikani o'zida qolib ketdi-da dasturlash bilan shug'ullanmay qo'ydi. Yana bir narsani bilingki, professionalizm deydi. Biror narsada professional bo'lishlik dasturlash o'rganishlikka ham xalaqit beradi. Dasturchi bo'lishlikda ham xalaqit beradi. Men ko'p nimalarni ko'rgan, o'zi tatunni tugatgan programmist yoki nimada bo'lish kerak. IELTS'ni zo'r o'qib 8 ball olib qo'yganda, u o'tirib dasturlash o'rganishi mumkin edi, qarasa azobda borib turib IELTS'dan dars o'tsa yaxshiroq pul topyapti. U IELTS o'tuvchi bo'lib ketib qoldi-da. Ma'lumlar ham bor. Yana matematikadan olimpiada zo'r biladiganlar bor, matematikadan chiqib keta olmayapti-da. Shu matematikadan past kurs o'tsa zo'r pul topyapti-da u. U dasturlashib o'tirib yana azobga qolgisi kelmayapti. Bu har kimda har xil holat keladi. Bu zo'r bilsang zo'r ekan degani emas. Bu har kimning psixologik holatidan nimasidan kelib chiqadi. Bu vaqtda alohida nima qilaman. Lekin ingliz tilini haqiqatda zo'r o'rganishlik kerak bo'ladi. Ingliz tiliga kimda agar imkon bo'lsa rus tilini ham o'rganib qo'ysa, imkon bo'lsa, lekin birinchi o'rinda baribir ingliz tili. Chunki mana O'zbekiston sharoitida baribir rus tilini ham so'rayapti. Mana hozir Perfectumda qaynog'am ishlaydi, Ismoil aytayapti, menga kelyapti ishga bolalar deyapti. Ruschani bilmaydi dedi. Inglizchani bilmaydi dedi. Dasturlashni qayerdan o'rgangan bo'ladi dedi. Hamma ma'lumot ingliz ruscha qayerdan o'rgangan hayronman deyapti-da. Ishga olmadik-da. Ha desak-da, bizda hamma dokumentatsiya ruschada-yu dedi. Prikaz ruschada keladi, o'shani o'qib muammoni hal qilishga men borib tarjima qilib bermayman unga deyapti-da. Mana shuna, agar O'zbekiston sharoitida ishlasangiz, ikkalasiga ham ehtiyoj bo'ladi, lekin ingliz tili birinchi o'rinda. Agar rus tili bilan ingliz tilida faqat bittasini tanlash kerak bo'lsa, ingliz tilini tanlash kerak. Keyingi savol. Ajoyib davom etyapti. 106 kishi bizni kuzatayotgan ekan. Endi biz suhbatimiz yoqayotgan bo'lsa, like bossanglar xursand bo'lamiz. Keyin podpisatsiyani ham bosib qo'ysanglar, xudo xolisa bu boshlanishi. Mana ustozimizdan boshladik. Undan keyin yana boshqa mutaxassislarni chaqirib suhbat qilamiz, xudo xolisa. Keyingi savol Anvarjon Xo'jamov. Qudrat aka, qanday proyektlar ustida ishlagansiz? Shu haqda gapirib bering. Bu qiziq savol. Har xil, misol uchun, yoshlikdan boshlab o'yin tuzganman. O'sha aytganda o'yin programmasini tuzardik studentligimizda. Endi o'rganish uchun-da. Birinchi marta o'sha Hanoi programmasi, o'yin programmasi qani, kitob o'qib o'tirganimda shundoq bitta narsani ko'rib qoldim, o'sha paytda chiroq yonib qolardi-da. Bu algoritm degani ko'p o'qigandan keyin bitta fikr kelishi boshlaydi sizda. Men unaqa qilsam, men unaqa qilsam degan kitob o'qib o'tirganimda bittagina satr, bittagina jumla menda shundoq chiroq yoqilsa, mana hozir qopqorong'i yonadi, xuddi shunaqa fikr kelib qoldi. O'q dedim, Hanoi minorasi o'yinni programmasini tuzsam bo'lar ekan dedim-da. O'tirdim, tuzdim. Asosiy programmasini, asosiy logikasini, algoritmni yozib bo'lgandan keyin uxlayman dedim, chunki qolgan ega kesimlari bo'ladi-da, kichkina baglarni to'g'irlash.
uni keyin qoldim degan paytimda endi mana tugadi, endi uxlayman deb vaqt qanaqa o'tgan. Shunda ochsam quyosh chiqayotgan bo'lganda. Mana shunaqa holatlar bo'lsa hayotingizda siz qiziqasiz. Bu nima uchun? Yana bir narsa qarang. Bunda boshqa ashina bor. Men o'zi studentmas. Va kursdoshlarim kelib, keyin o'sha kompyuterlarda qo'ying, shaxsiy kompyuter yo'q, bunda kafedraning kompyuterida bo'ladi. Mani tuzgan programmamni o'yinimni o'ynab o'tirgan bo'lsa, rosa xursand bo'lardim. Sabab qaranglar, yer yuzida, men hozir ham bolalarga aytaman, yer yuzida millionlab o'yin bor hozir. Millionlab o'yin bor, to'g'rimi? Lekin kimdir siz tuzgan programma, men bolalarga aytaman-da, dasham, programma tuz, har qanday programma tuzib ber, foydalansin. Bu deyman-da, misol uchun, ularga aslida rahmat deyishing kerak-san. Sababi u oltindan qimmat vaqtini sarflab seni programmangni ochib o'tiribdi-da u bechora. Unga rahmat deyishing kerak birinchidan. Bu birinchi o'zimning qiziqishdan bo'lgan nima? Yana bir narsa, hozir men programmaga qaytamiz. O'sha payti biz dasturlashni o'rganayotgan payti shaxsiy kompyuter degan narsa bo'lmagan. Kafedrada qolib o'rganardik. Kafedrada dars bo'lsa haydab chiqarib yuborishardi bizni. Chunki bu yerda dars bo'lishi kerak-ku. Chiqinglar, dars bo'lmayotganda chiqib ketinglar, tanaffusda haydab yuboradi, chiqib balkonda turib qaytib kirardim-da, yana ishlardim. Yana bir kunda 10 martalab haydab yuborishardi. Kompyuter yo'q, nima qilish kerak? Men hozir o'zbekcha ma'lumot yo'q, ya nimadir yo'q, o'rgatadigan odam yo'q deb men ham o'tirishim mumkin edi, unaqa qilmadi. Haydab yuboradi, chiqib balkonda birpas turardim-da, qaytib kirib yana ishlardim. Men endi yomon ish qilayotganim yo'q, o'tirib olib nimadir o'rganyapman, shaxsiy kompyuterim yo'q. O'sha paytda Pentium 1lami, Pentium 2lar keyin keldi o'sha paytlar. Ana undan keyin har xil asosan nima deydi? Keyingi proyektda baza danih bilan ishlaydigan biznes logikalarda, misol uchun oldi, sotdi, asosan shular oxirgi katta proyektimiz, misol uchun 2007da boshlangan, qariyb hozir 3 yil bo'lib qoladimi? ERP sistemalar qilyapmiz, import eksport bilan shug'ullanadigan korxonada. Ular katta sistemada, uni hozir bu yerda ochiqlashlik ancha-mancha zerikarli bo'ladi. To'g'risi zerikarli bo'ladi. O'z bezor bo'ldim-da, shuning uchun zerikarli bo'ladi. Rahmat. Anvarjon Xo'jamov yana bitta savol beribdilar. Sun'iy intellekt haqida nima deya olasiz? Ikkinchi qismlari ham bor ekan savollarini. Windows, Linux, Mac qaysi birini afzal ko'rasiz? Savollar vaqti zo'r savollar bo'ldi. Birinchi savol, sun'iy intellekt haqida nima deya olasiz? Sun'iy intellekt deya olaman. Bunda hozir dars kirishligim, men nima uchun bunaqa deyapman? Men o'z intellektual analiz danni, men PhD'da o'qiganman dedim, o'sha paytda shu ish bilan shug'ullanganman. 3 yil u azob narsa. Sun'iy intellekt haqiqatda rivojlanadi kelajak. Aksariyat holatda biz tayyor narsalardan foydalanish kerak. Agar kim sun'iy intellekt bilan shug'ullanaman desa, boyagi matematikaning eng cho'qqisiga chiqish kerak. Algoritm eng cho'qqisiga chiqish kerak. Chiqolmaydimi? Bizga o'xshab tayyor funksiyasidan foydalanadi. Bitta funksiyani chaqiradi, natija beradi, o'shandan foydalanadi. Sun'iy intellekt albatta kelajak. Savolni ikkinchi qismi ham chiroyli. Ha, savolni ikkinchi qismi undan ham zo'r. Windows, Linux, Mac haqida qaysi birini afzal bilasiz dedim. Xo'p, yaqin 1-2 yil ichida men o'zi Windows'da ishlardim, boshqa qilardim. Korxonadan menga kompyuter olishlikka mablag' ajratishdi. O'sha paytda bojam bilan Malikada tushdikda kompyuter oladigan bo'ldik. Yangi yaxshi kompyuter oladigan bo'ldik. Bir kun, ikki kun rosa qidirdik. Bojam, qaynukam, yana bir ikkitalari Mac ishlatishardi. Shu Mac ol deyishdi-da menga. Men aytaman, men Mac olgim kelmadi, to'g'risi. Sababi Mac olsam men savodsiz bo'lib qolaman-da, to'g'ri tushuningmi? Qanaqa men bu Linux, men bu Windows, men qo'l oyoqdek bo'lib qolganda, biz u emiz do'st paytidan boshlaganmiz, nimadir ish qilmoqchi bo'lsam o'ylamayman, barmoqlarim qiladigan bo'lib qolgan. Kimdir telefonda so'rab qolsa, men barmoqlarimni qaysi pozitsiyaga borishiga qarab bilaman, F4 yoki buni bossam buni. Chunki refleksga aylangan, menga nimadir kerak bo'lsa qilaman, Macga o'tsam ham savodsiz bo'lib qolaman, xohlamadim. Nimadir muammo, men ishim to'xtab qolish kerak emas. Nimadir kompyuter buzilib qolsa, misol uchun срочный bugunga rejalashtirilgan ish bor, 2 kunga rejalashtirilgan ish bor. Men o'shani o'sha paytda qilishim kerak. Agar kompyuterim ishlamay qolsa, u surilib ketadi, buzilib ketadi. Shuning uchun xohlamadim, lekin ular majburlab menga urib olib bergandek, Mac olib berishdi. Urib olib bergandek haqiqatda-da. Keyin majbur oldik. Anchagacha mana hozir bitta nimasini aytib,
Mac'da oddiy fayl hosil qilib, men xohlagan papkangda fayl hosil qilish degan narsa Mac zo'r, haqiqatda zo'r, lekin ideal de, nima, hamma narsaga javob beradi deyman. Oddigina bitta minus tarafi Mac'da xohlagan joyingda fayl hosil qilib bo'lmaydi-da. Boshda birinchi detekt qilgan narsa, qanday qilib, yo'q, unaqa yo'q deydi. U yoqdan bu yoqda har xil oldim-qoldim gapdi. Ancha qiynalib yurdim o'rganishlikka, lekin o'rgangandan keyin boru nomer qo'yib yubormasganlar. Mac'ga o'rganib qolganingdan keyin nomer ma bu Windows nimalar o'tib men shunda tushunib yetdim, ma bu Apple ni yoki o'zi iPhone ishlatadiganlar, men ularni to'g'risi mahsulotni haqiqatda zo'r qilgan, qimmat lekin, qimmat o'zining narxidan ancha qimmat. Agar puliz bo'lmasa shart emas, puliz bo'lsa olsangiz arziydi. Haqiqatda Mac zo'r. Vaziyatga qarash kerak. Men biror nima deyishim mumkin, nima deyishim xohlayapsizlar bilmadim, lekin meni majburlab o'tkazishgan, o'tkazgandan keyin haqiqatda zo'r yoqib qolgan. Lekin bir narsa bor, hamma narsa ham baribir Mac'da ishlaydi degani emas. Misol uchun programmistlar uchun men yana bir narsani mana shu o'rinda aytib o'tay, oralaringizda hamma zo'r ekan deb olib qo'ymasin. O'sha malikada qiziqib yurganimizda undan tashqari OLX'ga qo'ysak ham bor, sotib olgan odamlar sotyapti-da. Nimaga desa, sotib oldim Mac ekan deb dedi, foydalana olmayapman dedi. Olganimga bir yil bo'ldi, yotibdi dedi. Unaqa qildim, yotibdi. Ha desa, buni professional bo'lmagan odam foydalanadi. Tushunardingmi? Aksar men shunda buni ikki xil odamdan sotib olyapti. Men ko'rdim, zo'r-zo'r biznesmenlar sotib olyapti. Men ko'rdim, haqiqatda 1700 dan oxirgi yaqinlarda bitta sotib oldik, ikki tanimi, to'rtdan. Podarkaga biznesda bir-birlarga podarka qilishlik uchun. U katta ehtimol nima qiladi? Mana shu YouTube ko'radi unda. Boshqa kompyuteru, boshqasi bor, zo'rda. Shuning uchun bir ham puli ko'p odam foydalanadi Mac'dan. Bir ham haqiqiy professional. Libitilda kerak emas pulni nima qilib. U sotib olib sotolmasdan yurganlar qancha. U mana shu yerda Mac sotadiganlar rosa foyda qilar ekan. Kimgadir sotib oladi, ki o'z iltimos qilib sotib ber deydi, zarariga bo'lsin demak bo'ladi. Unga yana foydasiga sotadi. Qaranglar, haqiqatda sizlarga kerakmi yo'qmi, kuyib qolmanglar. Buni qiziqsa, buni tushunadiganlar tushunadi. Aksariyat programmistlar, misol uchun yangisini olayotganlar ham bor, eskisini olayotganlar ham bor. Endi eskisi ham qanaqa? Ozgina ishlatilgan, ishlatgan odam faqat YouTube'da internet surfing, boshqa hech narsa qilmagan. Chotki turibdi. Bundan tashqari qancha ishlatilganligigacha detekt qiladi. Bizani bozorda mashinani olib chiqib turib, progonni kamaytiradi-yu. 100 ming yurib qo'yganini ham 5 km yurdi qilib, uni Mac'da iloji yo'q uni. Aniq ko'rsatadi. Mana shu joylarda zo'r inobatga olingan. Olaman desangda, qaror bersalaring, oldin haqiqatda o'rganib chiqib kiyib olishlaring mumkin bo'ladi. Degan Linux'ni ham boshqani ham o'zi yana bir narsa yaxshi aytdinglar. Programma tuzish jarayonida baribir o'ziga xos plus minuslari bor. Bitta narsada men programma tuzib o'tganda hozir PHP Y2 da ishlayapmiz bu proyektni. Arraylarga murojaat Azure'ga ko'p nima bo'lib ketdi-da. Men shogirdlarni so'kdim, nima o'zgartirish qildilaring, nagruzka nimaga servida ko'payib ketdi, u deb rosa urishdim. Hozir Samandar rosa kuzatayotgan ekan, Samandar Isakov savolimga javob bermanglar deb xafa bo'lib o'tiribdi. Men tegmadim deydi. Qarasam, nagruzka Mac'ni o'zida oshib ketyapti. Men aytdim, Git'da oldingi versiyasiga qaytardi. Qancha ishdi, oldingi versiyasiga qaytib Windows'da ko'rsam, Windows'da bitta proyekt Windows'da boshqa nagruzka beryapti. Azure'ga nimaga? Mac'da boshqa beryapti, Linux'da boshqa beryapti. Linux'da umuman ideal. Shuning uchun serverlar Linux'da bo'lishligi bekor ekan. Haqiqatda ideal. Serverlar o'z nom bilan Linux'da. Oddiy foydalanuvchi uchun haqiqatda Windows ham zo'rda va qulay. Keyingi savol. Ahad Abdurahmon aka savol berdilar. AQShda IT bozori katta, o'zim bu sohani egasi emasman. O'zbekistonda komanda yig'ib turib, qaysidir mahsulotlarni qilib sotsa bu g'oya jo'yalimi deb savol berdilar. Hozir savolni yana bir takrorlab o'ring, iltimos. Savolni yana bir takrorlab o'ring. AQShda IT bozori katta, lekin men o'zim bu sohada emasman. O'zbekistonda komanda yig'ib, mahsulot tayyorlab sotish jo'yali g'oyami deb savol beribdilar. Yaxshi fikr. Mana shunaqa odamlarga hozirgi kunda rosa ehtiyoj bor. Mana IT ga odamni ko'p qiziqtirilyapti. Yaqin yo'q, xudo xolasa 5-10 yil ichida menimcha dasturchilar ancha ko'p bo'ladi.
Agar ki ikinci kısmı bo'lsa, haqiqatda tashqariga produkt olib chiqish kerak yoki u yerda outsourcing qilish kerak. Produkt olib chiqish lekin nisbatan sal qiyinroq ish bo'ladi, chunki ancha tajribalarni yig'ish kerak bo'ladi. Outsourcing ham oson emas, lekin o'sha Amerikada yurgan vatandoshlarimiz bo'lsa, iloji boricha outsourcingga qilish kerak. Mana hozir Bobur Akilxanov qilyapti-yu, infarktda kuzatayotgan bo'lsa, gap qissasi O'zbekistonga Bobur Akilxanovdan 100 tasi kerak, balki 1000 tasi kerakdir. Chunki agar u yoqdan haqiqatda talab bo'ladigan bo'lsa, bu yerdan programmistni ishlata oladigan bo'lsa, shunda programmistga yana ham ko'payadi. Chunki haqiqatda kimda dasturlash o'rgansa-yu, u ishlab pul topa olmasa, undan keyingi avlod harakat qilmaydi. Agar yaxshiroq ishlasa, pul topishni boshlasa, shunga qarab harakat qilinadi. Shuning uchun haqiqatan nafaqat nimadan Amerikada, mana hozir nimadan Yaponiyadan ham kelib yurishgandi. Boshqa lekin mana shu karantinni munosabati bilan jahon moliyaviy inqirozi deydi-yu. Bu bizga foydasi bo'lish ehtimoli katta, sababi inqirozda kim qasdli programmistga $4000 bergandan O'zbekistondagi programmistga $2000, $1000 berishlik afzal bo'lib qoladi-da. Qasdli korxona uchun. O'shanini afzal deb biladi. Men shu paytda haqiqatda chet elda turganda iloji boricha outsourcing qilishga harakat qilish kerak. Olib kelish kerak. To'g'ri, boshida ish o'xshamasligi mumkin. Sizlarga bitta nimani aytay? Mani bojamni ukasi Azam Rajabov bu bilan Rossiyada ancha birga bir xonada dasturlash o'rganganmiz, boshqalarimiz bitta do'sti Jasur bilan freelance bo'lib ishlaganida birinchi marta $40 ishlashgan. $40 buni akasi aytib beradi. U $40 uchun biz qonimiz ichvordi deydi-da. Tasavvur qiling, $40 arzimagan, lekin deydi, majbur oxiriga yetgan tepib-tepib o'shandan keyin odam bo'ldik deydi-da. Hozir mana Amerika shu darajaga chiqdi, kodir, daje o'zini brendini nima qilib oldi. Eng boyagi kodlarning ichida eng og'riqli nuqtalarga borganida, odamlar qilgisi kelmasdan bittasi bor, kodir. Azam degan o'shanga murojaat qil deyishni boshlagan amerikanistan o'zi. Hozir mana oilasi bilan Amerikaga chaqirtirib olgan, shu yerda ishlayapti. Ya'ni ma'lum bir vaqt kerak bo'ladi. Mana bu savol bergan ekamiz, mana shu sohaga kiring. Nima? Hozir bu ishni men qila olmayman, chunki men programmistman va programma tushib o'rgatishim mumkin. Bu yerda bir biznesmen, tadbirkor odam bu yoqdan mayli, usonchi 10 so'mga olsin, bu yoqda 5 so'mga ishlatsin, farqi yo'q. Bu yoqda 5 so'mga ishlashga rozi bo'lib turgan bo'lsa, albatta ishlatish kerak. Mana shuni harakatini qilish kerak. Keyin produkt olib chiqish undan keyin bo'ladi. Produkt qachon olib chiqiladi? O'zi odatda qanaqa qilingan? Masalan, uchun ko'pchilik tajribada mana chet eldan O'zbekistonga kelgan produktlar bor-da. Misol uchun tekstil sohasida, boshqa sohasida diler bo'lib ishlab yurgan bolalar bor. Misol uchun yoki bo'lsa restoran sohasida faqat programmani qo'yib berib tushuntirib yurgan 3 yil, 5 yil, malaka 2 yil chiqirgacha tushunib yetgandan keyin aytib qo'ying. Bizani programmistlar bilsa, nima uchun biz turklarga yo boshqalarga pul berishimiz kerak deb komanda yig'ib, keyin ularga tutib, keyin ularni siqib chiqargan. Ya'ni biz o'zingizdan o'zingiz bu yerda kira olmaysiz bozorga. Bozorga kirishlik uchun yo haqiqatda kimidir dileri bo'lib o'shani o'rganib turib, o'shani to'liq o'rganib turib tatbiq qilishlik mumkin yoki bo'lmasa outsourcing mana shu sohaga kirish kerak bo'ladi. Yoki yoningizga sizda pulingiz yoki biznesmen bo'ladi emasmi? IT bo'yicha maslahatchi ekspert bo'ladi. Komanda haqiqatda shunga javob beradi. Lekin juda ehtiyoj bor. Programmistga qancha ehtiyoj bo'lsa, hamma programmistni aslida sizdagi biznesmen tadbirkorlarga ehtiyoji bor. Bosing, o'rganing. To'g'ri, haqiqatda 1 yil 2 yil o'xshamas balkim. Haqiqatda 1 yil 2 yil o'xshamas. Lekin astoydlik kirsangiz, xudoni kuni uzun 5 yil 10 yildagi ishingiz zo'r bo'lib ketishi mumkin. Agar zo'r bo'lib ketsa, 1 yildan keyin birga o'tiramiz. Keyingi savol. Ajoyib. Keyingisi yana yosh informatikdan savol kelgan. Men shaxsan post sistemalar bo'yicha biznesni avtomatlashtirish bo'yicha dastur ishlab chiqqanman. Lekin bozorda o'rta biznes egalari an'anaviy biznes jarayonini afzal ko'rmoqda. Sizning fikringiz qanday? Bu webinarda ko'tarib bo'lmaydigan savol, to'g'risida. Bu savolda boyagida ham bu yerda hozir yechim topa olmaymiz. Bu biznesga aloqador narsa bor, soliqqa aloqador, siyosatga aloqador hammasi aralashib ketgan, bu narsada ojizman. Lekin baribir nimadir harakat qilish kerak, keyingi bosqichga o'tishlik kerak bo'ladi. Savolda ko'p emasmi? Zeriktirib hozir.
Yana bir soru olamaz. Eğer zerikip qolmagan bo'lsanglar, plyuslarni bosinglar. Yoki qaysidir joyda qisqartirishimiz kerak bo'lsa, minus belgisini bossanglar. Unga qarab davom ettiramiz. Men hozir bitta savol, qiziq savol kelib qolgan. Qudrat aka, Madina Makka deb yozilgan ekanlar. Assalomu alaykum Qudrat aka. Avval sizni C++ darsingizni crack variantini ishlatganman. Shu darslarga rozimisiz yoki to'lovni amalga oshiraymi? Sizga savol beribdilar. Bu savolga men javob berdim. Bunga to'lovni amalga oshirishingiz kerak bo'ladi 100%. O'sha paytda siz crackdan foydalangan paytingizda 120 ming bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda 172 ming bo'ladi. Sabab birinchidan madaniyatni shakllantiramiz. Ikkinchidan bu yerda bir mana haqqim emasda, bu yerda mana oilamni ham haqqi borda, chunki o'sha video kurslarni ishlab chiqish jarayonida men oilam, o'g'lim men bilan o'ynamasdi. Assalomu alaykum bo'lajak dasturchilar desam boshlandi deb xonadan chiqib ketishardi. Mana tinch qo'y. Ya'ni bu yerda men oilam bilan ko'p maslahatlashganmiz bu narsani tekin berib yuborish boshqa qilaylik deganda men rozi bo'lganim bilan meni oilamni haqqi bor bu yerda. Insonni haqqi bor. Shuning uchun men hozir aytyapman. Mayli pod kelganda mana hozir kim bo'lsa ham aytib qo'y, men sir saqlamoqchi edim, pod bo'lib qoldi aytaman. Pascalni tekin chiqaryapmiz, Delphi'ni tekin chiqaryapmiz. Duo qilib turinglar, xudo xolasa men shu Java'da dasturlash asoslari video kursini qilyapman o'zim, mingta masala yechimlari bilan. Xudo xolasa uni ham tekin qilaman deb turibman. Tekin bo'ladi. Tekinidan tekin foydalaninglar, tarqatinglar. Men roziman. Lekin C++ ni oldin ham kim foydalangan bo'lsa, bundan keyin ham kim foydalangan bo'lsa, albatta uni vaqtingiz bo'lganida mana dastur.uz bor. U bilan aloqaga chiqib, albatta haqqini to'lab qo'ying, shunda sizdan rozi bo'laman. Keyingi savol. Shahruz Hamdullayev. Assalomu alaykum Qudrat aka, Python bo'yicha o'quv dastur qilish niyatingiz yo'qmi? Savol beribdilar. Yaxshi savol, zo'r savol. Hamma kartalarni hozir ochish shart emas. Mana emotsiyaga berdirdinglaringda bitta kartani ochib qo'ydim. Bu aslida shart emas edi. Menimcha 2020 yil uchun Java video kursini birinchi qismini tekin chiqarishligimiz bu yaxshigina katta qadam bo'ladi. Duo qilib tursalaring, u ham bo'lib qoladi inshaalloh. Keyingi savol. Lekin rejada bor. Keyingi savol Alisher Mahmudov akadan savol kelibdi. Kuchli mutaxassis bo'lar ham bizi yaqin akalarimizdan. Ideal dasturchi uchun kerakli 3-5 ta xislatni ayta olasizmi? Assalomu alaykum Alisher aka. Bunaqa o'zingizni qiynaydigan savollar bilan meni ham qiynab nima qilasiz? Men hozir bilmadim. Ideal dasturchi uchun kerak bo'ladigan xislatlar ha? To'g'risi bunga ojizman, ideal dasturchi. Ideal dasturchi qanaqa bo'lar ekan? Yaxshi dasturchi desak, misol uchun yaxshi dasturchi deb qaraydigan bo'lsak, birinchi o'rinda algoritm kuchli bo'lsa, bittasidan boshqasiga o'tib ketishlik ehtimoli bo'ladi. Chunki odatda mana realni programmist bo'lib ishlasangiz, bo'lgan voqealar mana hozir yaqinda Sardor bilan nomlar bilan aytdik, mana Sardor Dushanbov hamma taniysizlar. U asosan PHP backend bilan shug'ullanadi. O'zining korxonasida senior ancha kuchli mutaxassis. Xo'p, pod bo'lganda o'shani aytib, o'sha bola ham vaqtida o'qishni tugatgan payti yangi dasturlashni boshlovchilar uchun ham qiziqarlida bu qismi. Sardor rozi bo'ladi ixtiyoriy majburiy ravishda. U ham mana shu mingta masalami o'qishni tugatgan paytida ham ishlayolmasdi. Kelganda savol bersam terlab ketardi-da. Hozir mana katta senior dasturchi bo'lib hammaga qilib beradigan bo'lgan. Buni nima uchun aytyapman? Bir kun kelib endi boshlovchilar ham o'sha darajaga chiqishligi mumkin. Mana Sardorning o'zini hayotiy tajribasida bo'lgan bitta misolni aytmoqchiman. Bitta zadacha bo'lib qolgan, bitta ish qilishlik kerak bo'lib kelgan, uni Golangda qilishlik kerak bo'lgan. O'rgangan qisqa muddatda o'sha muammoni yechgan. Bir oycha dedimi, ikki oycha bilmadim, o'zida aniqlik kiritib olasizlar. Bu nima demoqchiman? Ma'lum bir ko'nikmaga ega bo'lgan odam haqiqiy programmistlar mana shu bo'ladi. Nimadir muammo chiqib qolsa, mana shunda qilish kerak deyiladi. Senga hech nima hech narsa bermaydi. Oldin eski paytda mana bu Google, YouTube'lar rivojlanmagan paytda boshliq kitob berishi mumkin edi 15 yil oldin.
o kitob berish mumkin mana mana shuni o'rganda qildi. Hozir mana shu ishni qil dedi. Mana unda dedi. Bo'l, tamom. Uni qanaqa qilib o'rganib qilishlik o'zining ishi. Ya'ni, hop, yaxshi savol endi kelib qoldi. Mana javob yechimi gapirganda ideal programmist yoki ideal emas, ideal desak nima bo'lib kerak? Yaxshi zo'r programmistning xislatlari. Birinchisi algoritm zo'r bo'lishlik kerak. İkincisi o'rganib olishlik qobiliyati. Texnologiyalar juda ham ko'p tez-tez o'zgaryapti va u tez o'rganib olishligi kerak. Tushunarlimi? Algoritm zo'r bo'lishligi, tez o'rganib olishligi kerak yangi texnologiyalarni va haqiqatda boyagi ingliz tilini bilsa haqiqatda eng zo'r mutaxassis bo'ladi. Yana bitta sir bilib qo'yinglar, bu aytadiganim faqat yosh programmistlar emas, bo'lajak programmistlar uchun emas, bo'lajak programmistlar kunini kamida 6 soat 8 soatni programmirlar bilan shug'ullanadi. Endi uji programmist bo'lib yurganlar ham hatto bunga amal qiladi, middle ham, senior ham amal qilishga. Senior darajani senior degani bir unvon emaski, sen doim senior bo'lib tursan. Yangi texnologiya bo'lib ketsa, bir 2 yil, 3 yil, 5 yil hech kim bo'lmay qolasan. Middle darajasidan ham tushib ketishing mumkin. Shuning uchun yaxshi programmistlar doim yangi texnologiya, yangi o'zini ustida ishlab turish kerak bo'ladi. Eng men hozir Brian Tracy'ni bir nimasida ko'rsam, kuniga 2 soat yangi bilim olish kerak ekan. Haqiqatda o'sha seniorda turishlik uchun yoki eng yuqori nimada turishlik uchun yangi bilim olishlik kerak 2 soat. Mana shu xislatlar bo'lish kerak deb o'ylayman. Ko'pchilik holatlarda biz ishga sho'ng'ib ketamiz, boshqa bo'ladi. Mana shuni inobatga olib qo'yishlik maqsadga muvofiq bo'ladi. Keyingi savol, Alisher aka, kamchilik bo'lsa o'zingiz bir imkon bo'lganda to'ldirib qo'yasiz-da. Keyingi savol. Ajoyib javob bo'ldi. Xohlasa rejamiz bo'yicha Sardor Dushamov o'zlari bilan ham bitta webinar qilmoqchimiz. Undan keyin Alisher aka rejalarimiz haqida xohlasa kanalimizda yoki o'sha Telegram kanallarimizda ma'lumot beramiz. Bu yoqda yana bitta savol kelgan. Savol quyidagicha. Mana hozir boshqa joyga chiqib ketib qoldi. İsimlerini yazıp eslab qolamadım. O'zbekistonda yaxshi messenger qilish uchun nima xalaqit beradi dasturchilarga? Shu haqda gapirsangiz deb savol bergandilar. Nima hojat bor o'sha messengerga? Ha bu bechora Telegram tekin bo'lsa. Hali bungacha shu Telegram mutaxassislari ham o'sha Telegram egasi qabil durubmidi, qayerdan daromad qilayotganligini o'ylab oxiriga yeta olmayapti-da. Mana hozir islom SMM o'tadi, boshqa o'tadi, balki mutaxassis bo'lsa aytsin, qayerdan daromad qilyapti Telegram? Facebookni bilamiz, Googleni bilamiz, Telegram daromad manbai bormi? Tekin bo'lgan holatda mana shuncha bo'lyapti, lekin nima ehtiyoj borligidan kelib chiqib, bor, agar kimdir qilsa ham unga ehtiyoj bo'lmasa hech kim foydalanmaydi-da. Ya'ni men Telegramdan voz kechib, boshqasiga o'tishim uchun sabab kerak. Misol uchun men klikdan voz kechib, PayMe'ga o'tganimim sababi klik to'g'risi interfeysi qiynavoradi-da odamni. Uni so'raydi, buni so'raydi, qarasam PayMe qulay ekan, PayMe'ga o'tib ketdim, qaytib bormadim. Mana shunaqa narsa bo'lsa, agar nimadir qulaylik bilan o'tib ketsa, odam qulaylikdan eng qiziq joyi, qaranglar, bizlar programmist, shu soha vakili bo'lib turib, osonlikni inson sifatida xohlab turibmizmi? Boshqa odamlar teng bo'ladi. Mutaxassis bo'lmagan odamlar teng bo'lib boshqasiga o'tmaydi. Men bu yerda nima deydi, messengerni chiqarishlikdan manfaat nimaligini ko'rmayapman. Bu ishni 2016-yil xo'sh Burxonov Behzod edi shekilli. Menimcha bir qilib, boshqa qilib bir necha davlatlarda qilamiz deb harakat ham qilib yuruvdi, oxirgi natijasini bilmayman. 2016-yilda adashib. Ojizman. Keyingi savol. Keyingi savol O'tkurbek. Daromad manbayiga, hozir bu o'zib gap qisqasi bu vaqt oladi. Kimdir qildi, kimdir pul tikdi, undan nima manfaat? Pulni qayerdan oladi? O'sha savolga javob bo'lmasa, hech kim pul ham tikmaydi, hech kim o'tirib ishlamaydi. To'g'ri, boyga aytgandek, hozir o'zing aytding-ku, tekinga qildi. Tekinga qildi deganim bitta odam, bitta o'zingiz bir oy, bir yil qilishingiz mumkin. Bir 10 ta odammi, 5 ta odam yig'ib olib, bir yil tekinga ishlatib bo'lmaydi. U yakka holda o'zingiz qilishingiz mumkin yoki oshib borsa do'stingiz bilan komandni ravishda tekinga uzoq muddat ishlab bo'lmaydi. Shunga borib taqaladi. Keyingi savol. Keyingi savol O'tkurbek Sobirjonov tomonidan berilgan. Dasturlashdan obyektga yo'naltirilgan dasturlash asoslaridan video darsliklar chiqarganmisiz yoki chiqarish maqsadingiz bormi deb savol beribdilar.
Yaxshi savol. Bu oldin va'da berilganda aytganimda 2015-yildan keyin, qaysidir yildan keyin menda ta'limda ancha ishlamay qo'ydim, ba'zi bir sabablarga ko'ra. Hozir kunda harakatlar ketyapti, xudo xolasa bor. Endi hozir menimcha eng katta ehtimol bilan xudo xolasa keyingi qadam hozir yana kartani ochishlikka majbur qilmay turinglar. Mana shu davomida bo'ladi xudo. Shu yil bo'ladi xudo xolasa, zo'r bo'ladi. Shu yil bo'ladi. Keyingi savol. Suhrob Hayit Murodov savol beribdilar. Assalomu alaykum. Al-Xorazmiy maktabida o'qiyman. O'zbekistonda IT markazlar ochish haqida nima deysiz? Bu ishni qilish uchun qancha sarf-xarajat qilish kerak bo'ladi? Endi menimcha bu Qudrat aka? Bu savolga Islom javob beradi. Men ojizman, chunki bu ishni qilib ko'rgan emasman u. Islom mutaxassis. Endi hozir men ko'pchilikni vaqtini olmaymiz. Xohlasangiz bizga aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Chunki o'sha boshida aytib o'tdim, maqsaddan kelib chiqadi. Maqsad nima? IT markaz ochishdan maqsad aniq qo'yib olishingiz kerak. Maqsadingizni shunga qarab harakat qiling. Agar maqsad endi ochiq aytaman, pul qilish kerak bo'lsa, boshqa sohalar bor, bundan yaxshi pul qilsa bo'ladi. Ochig'i. Endi maqsadga qarab. Agar jamiyatga yordam beraman, ya'ni jamiyatga hissa qo'shaman, yaxshi kadrlar chiqarishda sababchi bo'lib qolaman yoki bo'lmasam, oddiy qilib aytganda bitta bola kelib, o'sha sizni markazingizda bir narsani o'rganib, kasbli bo'lib ketdi, shu bilan oilasini boqdi, halol umuman kasb qildi, keyinchalik kimlagadir o'rgatdi, shu joyda siz sababchi bo'lib qolasiz. Shundan kelib chiqib, hammasi o'sha eng tepadagi maqsadga boradi. Keyingi savolni o'qib yuboraman. Endi bu savolni men 2-3 marta berishibdi. Endi men majburman berish, endi o'qib berishga. Musobek Madrimov. Veb dasturlash, mobil dasturlar yoki ma'lumotlar bazasi bilan ishlash qaysi sohada ko'proq daromad olish mumkin va qaysi sohaga talab yuqori? 2-3 marta yozibdilar. Kimdirlar xafa bo'lyapti yo o'qimaganimga. Endi shu chunki savolga javob berib o'tib ketdik. Nu mayli, yana bitta fikringizni bildirsangiz, Qudrat aka. Bu savolga yana aniqlik kiritish kerak. Mobil dasturlash, veb dasturlash, bazadan deb kelgan deyildim. Ma'lumotlar bazasida bu yerda savolga sal to'g'rilash kerak. Bazadan o'z alohida yo'nalish sifatida ko'rilyapti. Savol to'g'risi to'liq tushunmadim. Chunki veb dasturlash ham, mobil dasturlashdan ham bazadan deyga ehtiyoj bo'ladi. Bu yerda maqsad qanaqa, programma tuzib sotishlik bo'lyaptimi yo programmist bo'lib ishlashlik bo'lyaptimi? Shundan kelib chiqadi. Boya aytib o'tganimizdek, agar dasturchi bo'lib ishlamoqchi bo'lsangiz, O'zbekiston sharoitida Java, PHP, JavaScript, frontend, Android masalan shu eng ko'p so'rayotgan shular, qolganlari ulardan keyingi o'rinda. Python, boshqasi ulardan keyingi o'rinda. Endi siz agar dastur ishlab chiqarib sotmoqchi bo'lsangiz, biznes egasini muammosini hal qilsangiz, umuman farqi yo'q unga. O'zbekiston sharoitida biznes egasini muammosini hal qilsangiz, bunga umuman farqi yo'q. Nima farqi bor? Foyda zararini ko'rsa, uni muammosini hal qilsa bo'ldi. Shu. Men savolni tushundimmi, tushunmadim, qo'ldan keyin javob berdim. Keyingi savol Nodir Sadiqov savol beribdilar. Qudrat aka, hozirgi kunda qaysi dasturlash tillarida ishlayapsiz? Oxirgi aytdimmi, bitta proyektimiz bizda katta proyekt, qariyb 3 yilga yaqinlashdi. U yerda PHP da E2 da ishlanyapti. ERP sistema qilinyapti, import eksport bilan shug'ullanadigan korxona. Bo'ldimi? Shu bilan tugadimi? Yo'q, charchashga charchamadimmi? Menimcha vaqtim bo'lib qoldi-yu, ha? Mayli, yana 5 minutcha savollar bo'lsa tugataylik, 7 minutdami? Oxirgi. Savollar qolmagan bo'lsa, men umumiy holatda Yo'q. Ovoz chiqmayapti Islomjonni. Ovoz keldimi endi? Ha, menimcha hozircha savollar tugadi. Agar savollar bo'ladigan bo'lsa, biz yana yig'ib, xohlasa bu birinchisi yaxshi boshlab oldik. Alohida sizdan yozma ravishda javob berib, javob olishga harakat qilamiz.
Endi hozir bu yerda lekin hammaga rahmat. Zo'r-zo'r savolda bo'ldi. Men bu yerdagi savollarni yana bir ko'rib chiqaman. Aynan bitta-bitta javob bermasligim mumkin. Lekin men shu yerdagi savollarni o'rganib, hozir javob bera olmagan bo'lsam, faoliyatimiz davomida keyingi qadamlarda men shu savollarga javob topilib qolsa, aynan o'zim yoki men javob bera olmagan savollarimga mutaxassislarni yo'liqtirib qolsam, savollarga javob olib bilsam, fursat bo'lganida qayerlardadir aytishim mumkin bo'ladi mana shu savollarga javoblarni. Balkim yig'ib alohida bir video qilinar, boshqalar harakat qilinadi, hammasi yig'ilganida. Endi men hozir nima demoqchiman? Oldimizda xudo xolasa Ramazon oyi, mag'firat oyi kirib kelyapti. Hammamizga muborak bo'lsin. Ramazon oyini go'zal tarzda o'tkazinglar. Nima deyish mumkin? Hayotda hayot faqat kod yozishdan, programma tuzishdan iborat emas, undan-da go'zal narsalar bor. Hammasidan bahramand bo'lib yashash kerak-da, gapni qisqasi. Inson oilasi o'z o'rnida, ibodati o'zining o'rnida, maishati o'zining o'rnida, ta'limi bo'lsa, o'shanda bo'ladi-da. Baxt har ikkala tarafda bo'lish kerak-da. Ya'ni insonlarning yaxshisi, misol uchun bu dunyoni deb bu dunyodan kechmaydigan, u dunyoni deb bu dunyodan kechmaydigan deilganligi uchun har ikkala tarafni ham obod qilishlik uchun harakat qilishga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Ramazon oyi hammamizga muborak bo'lsin. Sog' bo'linglar. Duo qilib turasizlar degan umiddamiz. Ustoz, kattakon rahmat. Biz taklifimizni qabul qilib qatnashganingiz uchun bu yoqdagi qatnashganlarga ham rahmat deb qolamiz. 100 dan ortiq kishi bizni kuzatib turishdi. Hammalariga katta rahmat. Ramazon oyi hammaga muborak bo'lsin. Bundan tashqari hozir yana bu narsa kelib qoldi. O'sha karantin ham bizga qanaqadir berilgan bir imkoniyat desa ham bo'ladi. Chunki karantindan hammamiz inshaalloh chiqib ketamiz. Chiqib ketgandan keyin shuncha vaqt nima o'rgandim degan narsani o'zingizga bitta savol berib qo'ysangiz bo'ladi bu eshituvchilarga. Qatnashganlarga hammaga kattakon rahmat. Kuzatib boringlar, bizning kanalimizga a'zo bo'linglar. Xudo xolasa bu boshlanishi ustozimizdan boshlaymiz deb niyat qilgandik. Shunga qodir qilganiga o'ziga shukr. Keyingilarda xudo xolasa bitta-bitta mutaxassislarni chaqirib, ularni ham fikrlarini yetkazishga harakat qilamiz. Barcha ma'lumotlarni kanalimizda, Telegram kanallarda yetkazib boramiz. Kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz, chunki bu birinchi marta bo'lgan uchun qaysidir texnik tomondan kamchilik bo'lgan bo'lsa, ming bor uzr. Hozircha shu Progress Academy sotsial ijtimoiy tarmoqlariga a'zo bo'ling. Hamma webinarlar o'sha joyda e'lon qilinadi. Qanaqa webinar bo'lishi, qaysi mavzuda bo'lishi. Xudo xolasa mana O'zbekistonda kuchli mutaxassislarni taklif qildik, reja qilyapmiz, rejalashtiryapmiz. Undan tashqari Koreyada ishlaydigan, Dubayda ishlab kelgan yaxshi mutaxassislar bilan aloqaga chiqdik. Ularning ham fikrlarini olishga harakat qilamiz. Yana bir bor ustoz, kattakon rahmat. O'sha bitta qabul taklifimizni qabul qilganingiz uchun qatnashganlarga ham yana bir bor rahmat aytib qolaman. Rahmat, sog' bo'linglar.